Aziz muhterem qarindoshlar. Bugün kıymetlik mehmanimiz Doktor Burhan Ulugyol bilen birlikte nayeti ehemmiyetli bir programma ilip berişini planladık. Yani neç günden beri hem Uygurlarning kelajagi, Uygurlarning meyli siyasi, meyli ijtimoiy jihatdan bolsun, bizga muhim bo'lgan amaliy chiqish yo'llaridan birisi baylık, yani pul tepish, pul orqali kuchlanish, yani meylimiz orqali bu kurashga qaytilishni maqsad qilgan shaklda bugungacha shu orlar, nazariyalar, ideyalar o'tirib qo'yilib keldi, ammo naq maydonda jamiyatga amaliy shaklda chiqish yo'li, ya'ni buningki amaliy ko'rsatmasi nihoyat az ko'rsatib berildi. Ammo doktor Burhan Ulugyol iqtisod fanlari doktori İstanbul'a kelgandan keyin uningdan burun ham yo'llarni, ya'ni iqtisodni Uyg'urlar qanday topalaydigan yo'llar ustida izlangan bo'lsa-mu, keyingi zamonlarda nihoyat somut, ochiq bir şekilde Uyg'urlarga yo'l ko'rsatishga, muhojirlarga yo'l ko'rsatishga tirishib keldi va amaliyotning o'zi az olsun, ko'p olsun bunun amaliy pul tepish yo'llarini izlanyapti va bir qism qarindoshlar bilan birlikda nerede chiqadi? Men ko'ramayman, Facebook'da yo'q-ku. Yozib chiqadi. Sizningki chiqyapti. Birlikte yo'l ko'rsatyapti. O'zininki WhatsApp to'p orqali bo'lsin, mushu sohaga qiziqadigan, pul tepishni o'ylaydigan qarindoshlar bilan o'rtaq maslahatlarni qilyapti va yo'l ko'rsatib kelyapti. Bugun biroz amaliy bo'lgan bir suhbatni ilib boramiz. Ya'ni necha kundan beri tor dunyosida so'ralayotgan savollardan birisi paychekni qanday sotib olamiz, qaysi shaklda sotib olamiz, qanday sotamiz, bu tijoratga qanday bir shaklda kiramiz degan masala ustida biz Doktor Burhan Ulugyoldan buningki javoblarini ilishga tirishamiz. Men ikkironga Doktor Burhan Ulugyolni taklif qilaman. Undan keyin so'zni beraman va so'zni berishdan burun bugun tor dunyosida bir qancha bir narsalar taqilyapti. Albatta Xitoy bu yildan boshlab jiddiy bir fitna jasuslarni o'tirib qo'yibdi. Bular har kun har xil yangi temalar orqali bizni har xil bo'sh, quruq paranglarga, quruq narsalarga boshlab kiryapti. Bugün hem bu yerda biz Uyg'ur qarindoshlik studiyasi bo'lish suhbatimiz bilan bizning mustaqil bir organ ekanligiga shaxsan men Husayn Tajalli qarindoshimlar bugungacha hech qanday yani bu studiyani boshlagandan beri hech qanday tashkilotga tabe emasman, hech qanday partiyaning a'zosi emasman. Mushlarni bilib qilishimni umid qilaman va yana bir narsa kichkina qisqartib deb o'tib qo'ysam, Gollandiyada bo'lsin, Milliy Yevropada bo'lsin, ijtimoiy jinoyatlarni ilib borgan Uyg'urlarni ancha-muncha ko'rilib qoldi. Masalan, bir kim bilan urushib qolgan, pichoq tiqishgan, birisining bir narsani ilib olgan yoki u bu va kaza degandek shunday masalalarda bir narsa yo'liqsanglar bizdan so'rashinglarni umid qilamiz. Facebooklarda boshqa har turli yolg'on yovdiq gaplarga ishonmasliklarini umid qilaman va suhbatni boshlaymiz. Doktor Burhan Ulugyol, assalomu alaykum. Ikramimizga xush keldingiz. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuhu. Hoş bulduk. Rahmet. Allah razı olsun. Bugün biraz ciddi başladık. Siz mazırla geldiniz işten ve ciddiyle başlayan bulduk. Ben hemen sualığa girsem. Bugün biraz ameli bir sohbet ilip basak deb oylayman. Yani nazariy kısmını mı birlikte ilip bangan şekilde ama qanday qilamiz? Yani bir pul topmoqchi bo'lgan kishi qaysi şekilde hareket başlaydı, qanday qildi, qanday pul topalaydi, qanday foydalıydı, qanday ziyon tortdi degandek masalalarda men qisqa oddiy savollar bilan bu suhbatga kirishni o'yladim. Shunday qilsak bo'ladimi, doktor? Bo'ladi, shunday qilaylik. Rahmat. O'tgan programmalarimizda paychekninki, ya'ni islomiy paychekning nurg'un qarindoshlar buni xato tushunib, ba'zan bir so'zlarni qilgan bo'ldi, inkaslarni yozgan bo'ldi. Biz her zaman musulmonmiz. İslomiy paychek, islomiy iqtisod sistemi to'g'risida izlanib kelyapti doktor. Men ham bu programmani qilish jarayonida ma'lum bir ma'lumotlarga ega bo'lgan bo'ldim. Agar jiddiy nimanglar bo'lib qolsa, savollaringlar bo'lib qolsa o'tirib qo'ysanglar bo'ldi. Ekranimizda telefon nomerimiz bor. Uningdan boshqa buningki diniy tarafdagi nimalar bo'lib qolib qolsa, biz boshqa ulamolarga murojaat qilsak bo'ladi. Agar doktor qaytilsa, men naq maydonda telefon qilsam bo'ladi. Ular o'zlarining fikrini o'tirib qo'ysa bo'ladi. To'g'risini tepish, to'g'risini qilish, bu to'g'risida izlanish. Unda o'z doktor so'zni men sizga beraman. Agar bu paychek masalasida, ya'ni islomiy paychek deyli, bir qisqacha tushuncha berib o'tgan bo'lsa, undan keyin biz
mazmuniga yana konkret temasiga kirib ketgan bo'lsak deyman. Rahmat, Allah razı olsun. Sizmo şu xalqimizniki nima deymiz? Bir to'g'ri yo'lga menishi yoki bo'lmasa xalqimizga bir umid berish maqsadida nurg'un xizmatlarni qilyapsiz. Allah razı olsun. Endi bu paychak degan vaqtda to'g'ri nurg'un qarindoshlar hayron qoldi. Paychaknimi halol bo'lamdi, harom bo'lamdi debchi. Albatta, alhamdulillah, biz dunyodagi eng ezilgan bir millat bo'lsakmi, ya'ni islomdan chekindirilishga yoki bo'lmasa islomdan yenishga majburlanayotgan bir millat bo'lsakmi, lekin Alloh shukrlar bo'lsin, millatimiz endi halol va haromni aniq ayirgan asosda, ya'ni halol va harom, haloldan iborat bu angushlarni o'ziga hamroh qilib, haromdan baricha qechyotidi deb o'ylayman. Ham shunda qilyotidi deb bilaman. Shunashqa endi xuddi biz yemak ichmakniki halol harimi bo'lgandek, albatta bu islom pul muomalasida, ya'ni paychakniki halol va haromlari bo'ladi hamdichim. Endi buni masalan buni Malayziyadagi yoki bo'lmasa nurg'un islom davlatlari allam qachon mush ya'ni shariatga uyg'un bo'lgan paychaklarni tanlab chiqib, ya'ni musulmonlarniki mablag' silish uchun qulaylik yaratib bergan. Hatto Malayziyaniki Tabung Haji deydigan, ya'ni mushu musulmonlarni haramga olib boradigan eng cho'ng bir shirkati bor, ya'ni Tabung Haji deydigan. Bu shirkatimi shu yiqqan hajga olib boradigan yiqqan pullarni yig'ib, shularni islom paychaklariga mablag' soladi. Mablag' solgandan keyin bu mablag'chilarga yilda fayda olib beradi. Demak, bu islomdimi? Nima deymiz? Halol narsami aniq, harom narsami aniqchi, lekin buning o'rtasida bo'lgan shubhalik narsami bakchi. Endi mushu shubhalik narsalarni mushu musulmonlarning manfaati, davlatning manfaati, xalqning manfaati, shundaqla umumiyatga qilib aytganda musulmonlarning manfaatini chiqish qilib o'tirib, mushu islom paychaklarini ayirib chiqqan hamdichi. Şunlaşqa mesela ma'lum bir şirkatda deyli, ma'lum bir şirkat aroq satsin, cho'shgo'y satsin yoki bo'lmasa islomga uyg'un narsadan, bo'lmagan narsadan satsa, albatta bundaq shirkatlarga mablag' silish harom bo'lgan bo'ldi. Lekin xalqqa, davlatga foydali bo'lgan ba'zi sohalar bor. Masalan, deyli, yemak sohasi deymiz, sahiya sohasi deymiz, energiya sohasi deymiz, sanoat sohasi deymiz, mashinsozlik sanoati deymiz. Yana bundaq bir sohalar davlatga, millatga va xalqqa foydali bo'lganligi uchun, ya'ni bu shirkatlarning qilayotgan ishi halol bo'lganligi uchun, ya'ni shirkatning qilayotgan ishi halol bo'lganligi uchun, ya'ni bundaq shirkatlarga mablag' silishni, ya'ni hozirgi islom olimlari buni to'g'ri bo'ladi deb ko'rsatgan. Endi islom bankchilik kelgan vaqtda buningda talash tortish haqiqatan bor. Ya'ni islom bankchiligida talash tortish asosiyatdan bo'ldi, lekin bu islom paychaklarga vaqtda bu yerda talash tortish ancha jiq emas. Ya'ni talash tortish ancha jiq emas. Demak, o'g'lim yig'inchab aytgan vaqtda xuddi biz yemak ichmakning halol bo'lgandek paychaklarning halol va harimi bo'ladi. Demak, endi buning halol harimini farqlantirish uchun yana buningda nurg'ulg'an metodologiyalar bor. Ya'ni mush metodologiyalarga asosan bu paychaklarning shariatga uyg'un va uyg'un bo'lmaganlarni ayirib chiqilgan. Masalan, biz yashayotgan mushu Turkiyada, ya'ni mushu Turkiyada foizdan oshgan, ya'ni shirkatning paylari bozorga solingan. Mushunda foizdek şirkatning ichidami hatto bu yerda ayirib chiqib shariatga uyg'un bo'lgan 50 dona shirkat tanlab chiqilgan. Demak, mushu 50 dona shirkat ichidan setib olsak, shariatga uyg'un bo'lgan va u shirkatlar harom ishlar bilan shug'ullanmagan shirkatlarning paychaklarini setib olgan bo'lamiz. Rahmat. Allah razı olsun bu jihatda. On your side at the 70 level and the price at an important level of resistance has the higher probability for a successful short. Here is a simple example.
have payçek the meselesinde Apple stock on the izlengen ve 30 tədqiqat minute kirgen chart. əvalları və sizlər bilen The birleşken, RSI yani hit çünkü bizim timimiz 70 manda level oldu. and Neme the üçün price was trading at bizden the ölüm resistance aldığımız level, muşunda which also doktorlarımız bilen coincided with birleşip an durup area bu of sahaya bu breakout tədqiqatı from girmeydi the ki previous yerşari price insanları action. So we yerşarinin had three major terakkiyatı forces asasen muşunda around that kuşluk area. asasi bir yadro This was a sistemge no-brainer bağlanıp short ketken tutsa at an area ki of bizim için taşlap confidence. koyduk diyenini deyişip nim kıldık. Bu meselede aşında With kıygalı oldum almost sizlerle an birle identical trade bu cihet on this izlengen Tesla dini chart. tarafıdan bolsun meyli. The price broke the support Albatta, to the downside albatta endi buni and came munda back to the hozir breakout level bizning bir with the paychek RSI reaching islomiy over paychek the topimiz bor, battery. ya'ni As ismi soon as islomiy the paychek, price hit ya'ni that area, buningda was unable 700 to go higher qirilish, ay and 800, continued hozir its 800 ga downward yetdi. direction. Lekin 800 bo'lsa-mu, lekin ozroq nomus qilyapman. Here's a buy Ara example. mayli ko'rayotganlarning soni Remember aran that the 50 ga markets are yetdi. not perfect Oyada and not bir paychek all dars the yaqsam time the price 800 odam will qarab stop o'tirdi. right at the Lekin support level. mayaga qarasam naydi ko'rishsani Here we have anlikkan. Demak, stop balkim loss ishi hunting bo'lishi mumkin. for Demak, breakout. endi oyada And the price 800 will odam bor. burst. Albatta bularmi yoki bir burhan If we seti look halolda a qo'yganga little back in the yoki chart, men halolda we have qo'ygan halol another bu ketadigan, buy opportunity men haromda qo'ygan harom bu the ketadigan RSI narsa emas buchu. was oversold Baytin siz degandek and the price nurg'ulagan met masalan islom support. olimlar izlanib buniki to'g'risida nurg'ulagan The great metodologiyalarni news of yaratib the relative yana bu strength islom index is the paycheklarini little divergences nima deymiz between the ro'yobga RSI chiqarish and uchun the price of the tirishgan. stock. Hatto bizniki For example, when the doktorimiz price rallies to Abdulaziz high, rahmatulloh bilan the bu RSI to'g'riliq cannot increase suhbat very ilib high. qolgan. Bu Then we doktorning have a deydigan divergence. yeri cho'qim ko'z bilan ko'rgil bo'ladigan, qo'l bilan tutqul bo'ladigan, yana bundaq shirkatlarning paycheklarini setib olsak bo'ladi deb qaraydi. Hatto aliqi atdigan yili kash setib olsak bo'ladi deb qaraydi. Hatto buningda bizniki ko'z qarashimizmi asos jihatdan o'xshash. Lekin aliqi mavhum bo'lgan, ko'z bilan ko'rgil bo'lmaydigan bundaq harom shirkatlarga albatta mablag' solsak bo'lmaydi deb buni deyiklik. Demak, aliqi bu yer kirgan qarindoshlarmi buni doktordan so'rab, andan keyin buni bo'ldigan yoki bo'lmaydiganligini bilgandan keyin men baytin degandek men bo'ladi deb qo'yganlar 800 odam yig'ilmadi. Bularning ba'zilarimi shu doktor Abdulaziz rahmatullohdan so'rab, bularning bo'ladi faqat shu shirkatlarning cho'qim ko'z bilan ko'rgil bo'lgan, tutqul bo'lgan, hamda aniq deb vaqtda doktor Burhan tavsiya qilgan paycheklarni osonlar bo'ladi deyiklik hamda. Bu adamninki azıcık bo'lishi to'la nima sizningki kallarga taqalmasin deyman, chunki men burundan deb kelyapman, bu bir qo'shimcha deb qo'yay. Xitoy bizning tashviqotimizni vayron qilib o'tish uchun kunda necha odam ish qilib maxsus ishxonada ishlaydigan buzg'unchilar bo'lganlik uchun bu yilning keyingi 20da rasman biz tashviqot jihati cho'kashga qarab yuzlandik. Shunday. Yani eğer dikkat kılmasak bu yılın ayıkça Uygur teşvikatı çöküdü. Mesela tüngün ölüşküden nurgun devletlerden namayiş kıldı. Namayişke geldiler bütün devletlerdeki kırındaşlık kakşadı da az geldi de. Az gelişki maksat teşvikatının asasının aciz buluşuğunu bağlayımız için. Çünkü anlıqallı kilodu köygeller ve şundan tesirlengeller. Şunun için kalbi soqqallı kilodu. Bunu fakat teşvikatla icra kılalaydı. Bir adamınki Yo'q, men guruhida masalan 800 odam bor. Men eslatib qo'ygan. Masalan, endi ayat paychet to'g'risi bo'lgandan keyin kirib voy bo'ladi ustoz deb hozir shu uchun 800 odam 500 odam ko'rdi uchun. Demak, endi bu xalqimizning mualliqi nima deymiz? Siz degandek tashviqot sal qaraydiganligi yoki bo'lmasa nima endi siz degandek bu yerda ko'rish odam jiq bo'lib bo'lsa, hatto o'zimizni qo'llab bersak bu yaxshi bo'ladi-ku endi. Demak, endi hozirmi Telegram yozibdi, atdigan qushqashdak sayrab ketganlar qanaysizlar debchi. Demak, endi bu o'zimizni qo'llash hisobchi. Buni bir odam ko'rsimi qilamiz, ikki odam ko'rsimi qilamiz, lekin endi mayada siz degandek o'zimizning tashviqotini qo'llash masalasini davatman qo'ymaydi. Rahmat. See a video about it. There's the same misconception every single time. It's an overbought, oversold indicator. You buy when the RSI is oversold. You sell when it's overbought. No, this doesn't work. Not by itself. You will not make money using the RSI in this way. There's a lot more of the RSI besides the overbought and
rivals. Çünkü And in the following minutes, I'll show you everything you must know about the RSI, how to correctly trade with it, and how to avoid bad signals so you don't stuck in overbought or oversold territory for weeks or months. Yani qo'g'dashga kuch Before chiqishni we umid qilmang, chunki Xitoy continue, if you are new to channel, kun-kunga g'alaba make qilyapti. sure you subscribe to the bell notifications and leave a like to show your Biz support. Uyg'urlarning ichidan chiqqan eng mustaqil, eng kuchli bir Now, tashviqotchilar. the relative strength index is one of the most popular technical indicators and is adjusted by the amount by which the market increased or fell. The RSI values range from 0 to 100. A high RSI occurs when the market has been increasing rapidly. A low RSI occurs when the market has been selling off sharply. On lower time frames, the RSI is very volatile, frequently reaching extreme highs and lows and generating contradicting signals. In flat markets, the RSI generates S while rises straight in a range with no clear direction. So, used in a wrong way, RSI is useless for many traders. Let's see what are the main techniques involving the RSI and how to correctly use it to maximize your trading results. First, you could use RSI as an overbought and oversold indicator. The RSI is indeed useful for getting an overview of the overbought and bu oversold vallahi positions of har the qanday market. davlatda har qanday davlatdagi masalanga paycheklarni sotadigan brokerlar bo'ldi. Ya'ni bizniki tilimizdagi o'tirdagi broker, ya'ni o'tir dallallar deb qo'yamiz ham qartil bilan aytgan vaqtda masalanga nurg'ulg'an suqlar bo'ldi endi. Vakolatchilar desak vakolatchilar deylar. Endi shu brokerlar yoki vakolatchilar hammasidan ayrim do'koni bo'ladi-ku. Albatta mening do'konimdan al, mening do'konimdan al deb ularmi nima uchun o'zining do'konidan olishni anim puli degan vaqtda biz har bir pachak olgan vaqtda, sotgan vaqtda ularmi ma'lum bir darajada, ya'ni noto'g'ri bir darajada komissiyon oladi. Bularning komissiyon elishi hamda shu ta'minlab bergan supiniki ozroq haqqini oladi. Butun dunyoda shunday. Malayziya bo'lsin, Amerika bo'lsin, Angliya bo'lsin, Turkiya bo'lsin, har qanday bir yerda o'xshash. Shuningdek, mening his qilgan yerim Turkiyada osonroq ekan. Haqiqatan pul muomala sistemadagi ba'zi ishlar Turkiyada haqiqatan oson ekan. Masalan, dollar olishma oson, oltin olishma oson, yana boshqa narsa olishma oson degandek. Hatto bu yerda shu supa ochish, yana paychak og'il bo'lgan ayrim bir supa bor. Bu supa Turkiyada har qanday bir bankning bo'ldi ekan-ku. Masalan, G'arb bankisining bo'ldi ekan, Islom bankisining bo'ldi ekan, har qanday bankniki shu paychakni oladigan bir supasi bo'ldi ekan. Endi ba'zilar deydi, "Voy doktor, masalan, G'arb banklariniki yoki bo'lmasa Islom uyg'un bo'lmagan banklarniki brokerni, ya'ni bularning vakolatchilik asosasiga supasini ashtirsak bo'lamdi" deydi. Mening degan javobim bo'ladi deb javob berdim. Chunki biz shu supa kelgandan keyin shu supadan biz halol paychaklarni tanlab sotib olsaqla bo'ladi. Shuning uchun eng oldi bilan birinchilab qiladigan ish paychak sotish uchun cho'qim shu bir supa ashqishimiz kerak endi bu. U supa bo'lmay turib, "Voy ustoz, menimi Kuvayt Turk bag'u, voy menimi Yop Kredit bag'u yoki menimi boshqa bir bank bag'u" deb bankam bor deydi. Amaliyotda bu banka boshqa bir narsa, lekin bu supa, yana paychak sotib oladigan supa boshqa narsa endi. Shuningdek, eng oldi bilan qiladigan ish shu supani ashtirish kerak. Endi ba'zi bankalarniki faqat qo'l telefoni bilan ham echayotgan bo'ldi ekan. Bo'libmi hozir qarindoshlarimiz ustab ketdi, hatto ochadiganlar mendan ustab ketdi. Hozir men bayt deb aytgan vaqtda grupimizda 800 dek odam bor, aniki 500 dek odam avotidi deb qarayman. Yerda ish bo'lmagan odamning yo'q deb qarayman. Chunki keladigan uchur bir kunda necha yuztal uchur keladi uchun. Men qaysini olamiz, qaysini sotamiz deb ayada bolalar hamda nimdamiz yan kirgandan keyin ezib ketmasin yoki bo'lmasa paychaklarning harimini olmasin deb pek chin tutib ayada qiliqlaqamda. Demak, ham demoqchi bo'lganim eng oldi bilan bir supa ochimiz. Ya'ni buni ingliz tilida broker deydi yoki bo'lmasa turkcha yatırım hisobi deydi.
Uygurca'da supu içiş, yani ya şu supuni bir içiş desek buludu. Demek aşkandan keyin şu belgilep belgeyandan keyin İslam'a payçaklar var, aştan tizimliki var. Anikin aş tizimlikidin kirip İslam payçaklarını tallap setivasak buludu. Allah razı olsun. Mao avay biraz avaz girip kaptı. Çünkü ma bir adamla başka oğanlık için ma avazınki sırtı çıkanımsını ki itib ettim. İnşallah ahırkı gaplaringizni hemen qarindoshlar anladi. Ama baştaki gaplaringizda şunu kichikina qisqa nim qilib o'taylik. Yani paychak olmoqchi bo'lgan adam cho'qim banka karti bilanla bo'lib ketmaydi. U bir setib oladigan bir supini setib olish kerak yoki shuni tizimlatish kerak. Deysiz, shunday dedingizmi? Shunda bir cho'qim supu bo'lish kerak. Chunki supu bo'lmay turib, ham paychak setib olg'ili bo'lmaydi. Cho'qim shu supuni ochtirgandan keyin aniq supuga echib, aniq ayadin islom paychaklarini tanlab setib olsa bo'ladi. Men ovozni taqib etdim, ammo qarindoshlar yana nima qilyapti, nima uchun bunday bo'lganini men bir qaraytay. Ama ben de yaxshi chiqyapti. Bu televiziya stansiyasida bir qancha odam ovozni boshqardi. Bizningki ovoz boshqarganimiz bo'lmagandan keyin ba'zida shunday masalalar chiqib oldi. Kechirasizlar qarindoshlar, bizning bu shaxsiy televiziya stansiyasi bo'lgandan keyin men qarindoshlardan kechirim so'rayman, amalimiz yo'q. Alloh xolsa yana tushunmagan yeringlar bo'lsa so'rasanglar yoki naq maydonga telefon qilsangiz bo'ldi. Naq maydon WhatsApp adresimiz ekranimizda yozildi. Shunga telefon qilsangiz bo'ldi. Unda bo'lganda mandaq kelayli doktor. Bir odam bir paychak savdosini qilmoqchi. Bugun ya ayat boshlamoqchi bir islomiy paychak savdosini. Unda bo'lganda avval qildigan ishi sizning deganingiz bo'yicha bir paychak supisini setib olish demdik yoki qatnashish demdik, ichish demdik. Nima deb ataymiz? Aşın eçiş deyimiz hem de bir supu eçiş. Ya ki bulmasa bir yatırım hesabı, ya ki bulmasa meblağ siliş hesabı aşkıcış gerek hem de. Bunu İngilizce ismi neydi? Onu broker deydi, yani brokerlar da ataydı, yani broker account deydi. Şuna çıkar şu broker yani mesela Avrupa'da ya ki bulmasa Amerika turvatkallar çokum şu broker hesabını eçiş gerek hem de. Bunda olanda malum siz şu broker nazır alsak bo'ladimi? Broker deymiz ku. Broker nazır alsak men ekranga chiqaray. Sizga nima bo'lsa siz menga deng. Yo'q, bu unda siz men achalaydigan narsa emas buchu. Cho'qim buning qonuniy nimalari bor, cho'qim masalan nurg'ulgan nima narsalar bor, qo'l qo'yadigan narsalar bor degandekchu. Masalan, nimasi nimada bir ko'rsatgan shakli to'g'ri bormi yo'qmi? Ya'ni hiç olmaganda suratda yoki. Yo'q, uniki mundaqchu, u ilqi hisob etish degan vaqtda hamma bankning supisi hammasi o'xshamaydi hamdichu. Yoki bo'lmasa ilqi siz inglizcha baqsangiz bo'ldi. Endi bunga kirsak, bu ilqi necha soatim tugamaydichu. Shunashqa endi agar o'sha hisob ochadigan yoki bo'lmasa ochmoqchi bo'lgan qarindoshlar qiziqsa, uni endi uni mening ilqi hozir asosiy masala u emaschu. Lekin uni cho'qim ilqi bir paychakni qilmoqchi bo'lgan odam bankaga borib, bankada ayada nima qilib, cho'qim bir hisob ochqizish kerak hamdichu. Ochqizib qilgandan keyin ondan keyin buni nima qilsak bo'ladi. Endi uni qilsak nurg'un banklarning ayrim hammasining ayrim-ayrimchu. Endi uniga kirmizsak cho'qim bir shaxsniki shaxsiy hisobotiga to'g'ri keladichu. Shunashqa yo'q, kirishimiz faqat broker degan narsaning suratini qarindoshlarga ko'rsatib qo'ymoqchi xolos. Tamam. Rahmat. Unda bo'lsa bir odam islomiy paychak savdosiga kirmoqchi bugun akşam yoki erta deganda sizlar bilan aloqa qilishdi masalan. Brokerga tizimlatish kerak, ya'ni broker supsini setib olish kerak. İkinci qadamchi uni setib olmaydi, uni odatda bekor ichib beradichu. Ma Turkiyada turklarga nisbatan bak oson ekan. Lekin bizga nisbatanmi bizning iqomatimiz bo'lganligi uchun, ya'ni Uyg'ur qarindoshlarniki u oson bo'lish kerakchu. Lekin ba'zi banklar xo'shaqmay buni ichib berish va yabancılar bo'lmaydi deb turib oldi ekan. Lekin alhamdulillah qarindoshlarimiz ish qilib
Hamma bankada barsak bo'ldi Turkiyaniki. Garantiyadan bor, qarindoshlarning yop kreditdan bor, Kuvayt Turkdan bor, ziroatdan bor degandek. Hozir bizning qarindoshlar hozir broker emas, hatto brokerning eng yaxshisini izlaydigan bir saviyaga yetdi hamda buchu. Chunki brokerning eng yaxshisi bo'ladi hamda. Eng yaxshisi degan vaqtda masalan komissiyoni azaldigan yoki bo'lmasa apniki sufiti yaxshi yoki qo'lnishdaligi yaxshi degandekchi. Demak hamda o'xshamagan banklarning yo'q bo'lmasa o'xshamagan brokerlarniki asos jihatdan bularniki nimasi o'xshamaydi hamda. Buni bekor beradi. Demak, cho'g'dan buni haqsiz setib olmaymiz, haqsiz echib beradi odatda. Lekin ammo Turkiyada hamda mundaqchi. Men bu ishni biz eng beshida 7-8 adam bilan boshlagan. Ondan keyin 30 oldik, 40 oldik, 50 oldik, 200 oldik. 200 olgandan keyin WhatsApp gruppasiga batmadik. Burun WhatsApp bilan boshlagan. Andiki qanday qilamiz degandan keyin qarindoshlar, "Voy muallim, Telegram ochaylik. Telegramda 2-3 ming odam qil bo'ldi" degandan keyin biz Telegram ko'chdik. Hozir Telegramga ko'chib 800 odam bo'ldi. Endi demak, bu 800 odamning ichida hech bo'lmaganda 500 odam hozir hisob etishni biladi-ku. Hisob etishni biladi. Demak, endi hozir hisob etib berish mening nimamdan o'tib ketdi hozir Alloh uchun omonat bo'lib. Chunki endi ular o'lganda ularmi endi bir yaxshilikni boshqalar qilish kerak endi-ku. Demak cho'g'im mayada hisob etish endi mening nimamdan, ya'ni mening muramdan kötülüp ketdi yoki bo'lmasa mening mas'uliyatimdan chiqib ketdi desakmi bo'ladi endi-ku. Chunki endi ma qarindoshlarmi boshqalarga o'rganganni o'rgatish kerak endi. Endi hozir bunday deymiz, kim birisini akirsanglar, ash guruhiga cho'qim uningga hisob etishni o'rgatib qo'yinglar. Hisob etib bo'lgandan keyin ondan keyin to'g'ri kiringlar deb bunday tavsiya qilyapmiz endi. Demak, shu hozir hech bo'lmaganda 500 odam ash hisob etishni, yana shu yatırım hisob etishni biladi o hesapta. Allah razı olsun ayeti çoğun işini qilib o'tibsiz, ammo biz maxfiy qoldik mana. Rahmat, Allah razı olsun. İnşallah bugungi darsdan keyin tegim ko'p qarindoshlar qatnashishi mumkin, chunki quruq shuarning zamoni o'tib ketdi. Cho'qim Uyg'urlar kuchlanish kerak, pul tepish kerak, kuchlanish kerak. Alloh taolo Qur'oni Karimda jon bilan molni bizga kurash qilishning vositasi qilib bergandi, ammo biz ikkala vositani tashlab qo'yib qilib hozirgacha o'yinimizdan qo'polmay dushmanga teng kelmay yuryapmiz. Inshaalloh sizningki sabablar bilan bir molda bo'lsin bir quvab ketsak, ya'ni bir kuchlansak inshaalloh pulda Alloh xolisa o jonmi bizda bor deb o'ylayman. Chunki bu darsga butun Uyg'urlarniki qiziqishini umid qilaman, chunki dunyoning asosiy bir nimasi bo'ladi, chunki avay islomiy tarafidagi fatvolarni hal qilganligini dedi. Men bundan xush bo'ldim. Allah razı olsun, ama texmi hal qilishni umid qilmayman Allohninki. İnşallah. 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 Unda qo'yganda birinchisi bir odam paychek savdosi qilish uchun paychek supsi broker tizimlatish kerak. U haqsiz ekan, qarindoshlik qila oladi ekan, albatta. Burhan Ma'lumning to'piq etilsanglar, nurg'un qarindoshlar sizlarga yordamchi bo'lishi mumkin. Endi uchinchisiga kelsak, nima ish qilamiz? Ya'ni buning bank kartasini olamda nima ish qiladi? Yo'q, faqat shu supu bo'lgandan keyin lam xuddash appga kirib lam buni nim qilib bo'ldi-ku. Masalan, tanlab qilib bo'ldi. Hozir men sizga bir ulan aytaman. Ash ulandan açsangiz, aslında ama Türkiye'deki İslami payçeklarının tizimligi bor. WhatsApp qo'yib bilan qopmay Skype'ni ishlatyapmiz. Menga ESM'dan bulmamda. Mayli, qani men uni qilishga tirishmay. Evetdim. Tamam. Şunu içip WhatsApp yetib beraman, kirdim WhatsAppga. Mana, mushuni aytchilar. Bo'ladi, men WhatsAppdan ochay. Buni tushundirgaч tursangiz, men WhatsAppdan ochaman hozir. Rahmat. Demakchi o'g'lim, endi mushu supini aytib bo'lgandan keyin andakin mushu islom paychaklarini cho'qim endi mushunaqa amal qilamiz-ku. Bugün bir qarindoshimizga biza xaplab qoldim. Chunki tizimlik bo'lmagan bir paychakni aptu.
Ustaz xapıladınız deydi. Çoxum endi haram payçekin alğan keyin çoxum açıqlayman dedim. Çünki endi bu payçekimizin ismi İslamı payçek grubumuzun ismi. Lekin biz halal haramga çoxum amal qilishimiz kerak. Yani haram bu qalan şirketler qilsaq bo'lmaydi deb bir qancha bolalarga azroq xapildim endi. Çoxum endi bunun kirgandan keyin voy hammamiz paychek deb o'ttanmay balkim u paychaklardan qarzijih bo'lish mumkin yoki bo'lmasa ma'lum bir pullari haraqlarga yoki tamoqlarga mablag' silish mumkin degandekchu. Çoxum endi mushun ko'rsatilgan paychaklarni sotib olsak, Alloh xolisa shariatga uyg'un bo'lgan paychaklarni sotib olgan bo'lamiz endi. Endi hozir bivesting.com degani shumi? Qaysisi? bivesting.com. Katılım indeks deb aytmadim. WhatsApp'ga mı aytmadim? Nimaga mı aytmadim? Tamam. Bu emas. Tamam, ma'qul. Men yana birisini açay. Yana birisini açdim. Sizning shogirdlar anglab qoldimi? Gap so'zni bir boshdan kirgil turyapti. Endi kirmasa 3 kun paychak tavsiya qilmayman bularga. Men ma ichlig'icha chunki yana qaqshsak yana o'zimizning millatidan qaqshaymiz. Ma kompyuterning kuchi yetmayapti. İchlig'icha so'rag'ash turay. Payda algan ve ziyan tatkallık qanday bo'ladi? Biraz erkin holatga kelaylik. Ma'lum, yani siz ciddi nim qilyapsiz. Biraz fray bir şekilde paranglashaylik. Ya men ma vaqtni qarindoshlarning vaqtini nima emasmi? Shu vaqtni deb nim qilyapman. Shuni ashqi azroq nim qildim, lekin ma'noda shunda qilqa islomiy paychaklarni arpagan endi buning uchun. Arpagandan keyin endi bunun qanday shirkatlar var desangiz, yemek şirketleri, sahiye şirketleri, energiya şirketleri, içimlik şirketleri, hatta şu tömür ishlab chiqaradigan cho'ng shirkatlar misalga yoki bo'lmasa mashina ishlab chiqaradigan, chaq ishlab chiqaradigan degandek nurg'ulg'an shirkatlar bor. Ana bu shirkatlarning tizimligini setib olib, hozir qarindoshlar, endi men qarindoshlar mundaq bo'luvchi qarindoshim. Hozir Xitoy bütün nimamizni kesdi. Bütün manbayimizni kesdi. Endi qarindoshlarimiz demak ehtiyojga vaqtda iqtisod ehtiyojchi. Özümüzni, bayda özünüzmü dediniz, özümüzni mustahkamlamay turib, vatan davosi uchun hech qanday ish qilolmaydiganimiz uchun. Shunashqa nurg'ulg'an kishilar, masalan, hozir qo'lida azroq bor. Yana qo'lida azroq bir oxirgi tomchi qoldirib qoldi, lekin qanday bir elqib pul tepishni bilamayotgan yoki bo'lmasa shuni qanday bir avutishni bilamayotgan bir mezgilda, alhamdulillah Allohning izni bilan men qarindoshlarni bu to'g'ri bir vaqtda, to'g'ri bir ish bilan boshlatib qo'ydim deb qarayman. Hozir hatta ba'zi qarindoshlarniki 40 ming ko'p pullar, tunugin bir qarindoshimizniki 15 ming lira topganlari bor ekan endi. Xo'sh bo'ldim. Xuddi o'zim topganda xo'sh bo'ldim. Hatta ba'zilari topgan pulining 3dan 1ini millatga arayotgan, ya'ni yetim yesalab arayotgan bunda qarindoshlarimiz bor. Hatta buningda qizlarimiz bor. Chunki buningga taloq chiqish ketmaydi yoki bo'lmasa bir ishlash ketmaydi. Shunda qilib buningda hatto ashaga azroq pulni qo'yib, oylik pulini oylik deb tashlayotgan qarindoshlarimiz bor. Ammening hozir qanday bir to'g'ri vaqt ko'rdik degan vaqtda, ya'ni bir virus sababidan butun dunyo paychakka tushib ketgan bir vaqtda biz bir paychak bozoriga kirib, ya'ni bir yuksalayotgan bir mezgilda kirdik. Shunashqa hozir oldi 40%gacha, keyni hech bo'lmaganda 10-15%gacha foyda oldi. Lekin men tavsiya qilgan, ya'ni men ballan e'lonlar degan paychaklarni olganlarniki ziyon tatqan yo'q deb qarayman. Demak, o'sha 800 odamning ichida bo'lsa, ziyon tatqan birsim yo'q deb qarayman. Chunki men endi ba'zida ching tutdim to'pni, chunki endi qarindoshlarning bexatarligi muhim. Sirtdan o'chirib kirishga bo'lmaydi. Sizlar tavsiya qilsanglar bo'lmaydi, qalaymoqqa olsanglar bo'lmaydi. Mening 9-oygacha vaqtim bor. Men 9-oygacha o'git qo'yay. O'git qo'ygandan keyin ondan keyin kirib, o'zinglar olalaydigan, o'zinglar bilalaydigan saviyaga yetsanglar,
Ondan keyin qilinglar dedimchi. Degandan keyin alhamdulillah, demak endi hozir qadar ziyon tortgan birisi yo'q. Yoki bo'lmasa hatto bir qiz qarindishimiz, bir hamshirimiz bir paychakni shu 1 lira 80 kuruş 70 kuruş atrofidagi bir paychakni 2 lira 20 kuruş olibdi. Anikin bu virus bo'lib ketgandan keyin bu qarindishimiz apto buning maliyatini yoki o'z tannarxini 1 lira 70 kurush tushiryapti. Tushirib hozir o'sib ash qarindishimiz ash kichikdan puli bilan 5000 lira payda yaptı. Bir hemşirimiz, yani kız hemşirimiz. Şunda hoş oldum. Xuddi özem teppagandak yoki bo'lmasa özem topgandak bir hoş oldum hem de. Demek hem de bu xalqimizdagi bir qo'shimcha kirmagan kishi, ya'ni ki shunda ota-onasidan pul uzib qolgan yoki bo'lmasa qiyinchilik bo'lmish qarindoshlarimizga nihoyat yaxshi bir ish bo'ldi deb qarayman. Allah razı olsun. Doktor herhalde bugün köstekdi mi? Mavi siz öğretken nimeni ma kompüterimi içip vermeyatudu. Hazırca biraz saklaşımızı doğru geldi. Biz başka suallar ötep ketiversin. Umumu mühim emas. Çünkü oniki link, yani ulanmasını torga çıkarıp koysak qarindoshlar ayadın körvası buludu. LinkedIn. Umumu mühim emas. Demek hem de qarindoshlarning bilish deyishlik zarur ish. Çoqum İslam paychaklarının bir tizimlikning bağlıqı, yani şeriatga uygun bo'lgan bir paychaklarning bağlıqı, yani paychak setib olgan vaqtda çoqum alohida shu paychaklarga diqqat qilishni, e'tibor qilishni, yani haramdan pul tep qilishga Allah saqlasin deyman hamda. Rahmat. Allah razı olsun. Unda olganda mesela siz hazır kompüterinizde açtınız, şu linkini açtınız. Ağzaki deyli qaysi ismdagi paychaklarni ilovatsizlar yoki setyapsizlar, yani hozir xizmat nemisi qanday ketyapti shuni deb beramiz? Rahmat. Endi to'g'ri, bu virus sababi endi virusmi dunyoga balo afat ilib keldi, bu Xitoy virusi butun dunyoga afat ilib keldi. Hatto ama shu 3-oyning o'rtalarida bu 2008 yildagi iqtisodiy kriz bir yoqda qolsin, hatto 1929 yildagi Great Depression deydigan, ya'ni buyuk kriz deydigan bir kriz bor 1929 yildagi, o'sha saviyaga yetib qoldi amaliyotda. Demak 2008 yildagi iqtisodiy kriz u bir yoqda qolsin, lekin biz shu 1929 yildagi o'sha buyuk kriz, ya'ni Great Depression deydigan o'shaning darajasiga ko'rdik. Lekin qarindoshlarni o vaqtda jiq yo'qdi. O vaqtda naydi 10-20 lam qarindoshlar batdi, lekin sabr qilinglar dedim. Sabr qilinglar, cho'qim sabr qilsanglar yaxshi bo'ladi dedim. Sabr qilmagan qarindoshlarimiz bor bo'ldi, setib chiqib ketganlarmi bor bo'ldi, lekin sabr qilganlar bugun qozondi. Muallim sabrning nima ekanligini bildik, ya'ni bu paychak bozorida debnim qildi. Chunki men ular deb turdim. Biz setib olgan paychaklarniki vayron bo'lib ketish ehtimolligi yo'q. Cho'qim sizlar bu paychaklarga ishinib oldik. Birinchi hamda rizqimiz Allohdan. Albatta buni rizqimizni Alloh beradi, ya'ni Allohdan. Lekin biz to'ygini yaxshi baqildik, ya'ni to'ygini yaxshi baqildik, Alloh tavakkul qilamiz deb turdim qarindoshlarga. Bir misol qilsam, mening bir turk o'quvchim bordi. Turk o'quvchimning 90 ming lira puli bor ekan. Muallim men bir paychak olsam bular men dars bergandan keyin bu o'quvchim qiziqib bu paychak bozor kirgan bo'ldi. Bu hayotimdagi eng cho'ng bir sabrning sukut so'zlayapman. Kirgandan keyin bozor tushib ketdi. Uning 90 ming lira puli 70 ming lira atrofiga tushib qoldi. Muallim qanday qilaman deydi. Sen xotirjam bo'l, sen saqla. Hech qanday ish yo'q. Sen biz algan paychaklar, pek yaxshi paychaklar, agar puling bo'lsa yana setib ol dedim. Desam, voy qanday deydi. Setib olgandan keyin bizniki ma nimamiz azlaydi, ya'ni maliyatimiz tushdi, ya'ni tannarximiz tushdi. Uningda chaqqonlar pul tepag'il bo'ldi desam, bo'ludi deb qildi. Tunaygan uchur qildi. Resim tatib etdi, hatto guruhimga yo'llab qo'ydim. 96 ming lira pul 146 ming lira olibdi. Demak, %50 payda yaptı hozircha. Deydi, muallim men hayotimdagi eng cho'ng darsni sendan oldim, ya'ni maktabda deb.
endi qiz Türk o'quvchi bu. Demak, 96 ming lira puli 146 ming lira bo'lgan ekan. Güzel. Yani bu %50 kazanç degan hem de Türkiye'ye nispeten büyük bir kazanç. Yani. Demek hem de bunun da ziyan tatmayız, bunun da ziyan çıkmaydı dese bu haram bulup kalıdı. Bu ziyan çıkmaydıgan nesden haram bulup kalışı değil mi? Alimler tosuydu hem de. Hem de bunun da bir hatarniki yakıbımıza bir ziyanın bağlılığını bilip kiremiz. Lekin biz hatarının aldığını alınız. Hatarının aldığını yaptırıp, yani tövgünü bağlap durup, annekin Allah'a tevekkül kılınız. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aldı bilen tövgünü bağlanla, annekin Allah tevekkül kılınla dedi. Şunaşka biz ağa vakitte çokum köz bilen tövgü bulduğun, tutkul bulduğun, şeriye uygun boğan paçaklarını setip asaklam, uzun mezgilde ziyan tartışının ihtimallığı bulmaydı. Eğer sizin nemeniz açılgan bolsa, ameliyatta ben Biden investing.com'ni dep bergandim sizga aniq kirib paychaklarning mushu yuksalgan paychaklarni ko'z qo'ygan bo'lsam hatto topmagan pulg'imni qo'sqingiz og'ir ketadi va mushundaq bir fursatlar ketib qolibdi deb demasimi lekin menga ishongan qarindoshlarim bekchi hatto bu qarindoshlardan boshqa hatto menga shaxsan pul berib muallim yoki bo'lmasa uningda yetim bolam bor tul ayolim bor o'quvchim bor degandek Kepran deb qilgan ekan alhamdulillah hatto masalan 10 ming lira pul qetib qolgan bo'lsa hatto oylik pulini oylik nima qilib tepayotgan o'quvchi bolalarmi bor hatto bir qarindoshimiz dediki muallim elimizda 25 ming 30 ming lira pul botdi agar hashlab bo'lgan bo'lsak 2-3 oy virus mezgilda tugab bo'ladi bu pul lekin biz mushundan pul tepib kunlik turmushimizni qamdayapmiz hozir deganda shundoq so'yindim demak endi biz vaqtda cho'qim islom paychaklarini bo'lgan sabit shirkatlarni setib olsaqlam Alloh xolisa yaxshi bo'ldi deb qarayman. Endi men gapim ozroq uzroq ketib qoldi. Qanday paychaklarni setib olyapsiz degan vaqtda masalanga bu virus qanday shirkatlarni yuksaltiryapti yoki ko'taryapti degan vaqtda yemak shirkatlari, sahiya shirkatlari. Hatto bulardan 3000 hassa yani 3000% paydagan şirketler var. 3000. Bir kardeşimiz 3 liradan etken bir payçakne 50 liraya çıkan payçaklar var. Biz oğlan rızkımız bulmaktı. Lekin aştapkan kardeşlerimizle hoş bulduk. Hatta Selçuk deydiğen bir payçak var. 4-5 lira etrafı etti. Bugün 9 liraya çıktı. Oraya deydiğen bir payçak vardı. O 3-4-3-5 etrafı etti. Bugün 7'de 5 çıktı yani. Munda hamdichu endi buning da men ballag'im deb turman sabr kunda sabr deb turman yana 700 odamning so'ragan savoliga bu qarindoshlarimga rost ko'nglim keldi rost desam 800 odamdan ham 100 odammi bu nima deymiz endi bir men bu yerda ya ularni zo'rlab emas bu qimmati bo'lishi kerak har qanday narsani lekin 800 adamning hech bo'lmagan vaqtda men 200 adamni kirdi deb o'zim shunday ishlash qilganchu rost shunday ishlash qilgan 200 adam kirdi hech bo'lmagan vaqtda deb hozir men 78 adamniki 40-50 boshqa qarindoshlar bo'lsa men topdan 30-40 adam kirdi ya kirmi deb qaraymanchu rasmiy ko'nglim endi bu deganlik buni zo'rlab emas lekin endi mushundaq bir uchurlarga yoki bular olim bo'lib ketdi ba'zida bugun deb qo'ydim qanıtana çıkıp kaldı, şuna aşkı özenler bildiğini qilda qaldığına deb çaqçaq qilib qo'ydim. Demek hem de demek çoğunun şu yemeklik sahiye şirketleri bizni bek kötürüp etti hatta bu altından ya bazılar deydi voy bu dollar da ziyan tutsa bu payçak qanday buludu deb. Mesela dollar tushgan bo'lsa 20% tushdi. Lekin payçakdan 50-60% geç payda tapkan hech bir vaqtda 20-30% pay topgan qarindoshlarimiz borchu. Demak, endi mush Turkiyada yashayotgan bir insonlar bu so'z bilan bunda ham bir muhim gap, biz dollarni tutib yassak, bizning Turkiya davlatiga yoki xalqiga yoki millatiga yoki hech kimga foydamiz bo'lmaydi. Agar paychakdagi mablag' solsak, islom paychak mablag' solsak, shirkatlar foyda ola oladi, xalqqa manfaat bera olamiz, hatto shu davlatning foyda ola oladi. Shunashqa men qarindoshlarga cho'qim mushu
paychek mablag' solishning muhimligini bek eskartib qo'yapman. Hatto mush qarindoshlar kirgandan keyin paycheklarning bahası hatta 40 liradan 80 liraga chiqqan paycheklar bor, hatta 40 liradan 70 liraga chiqqan paycheklar bor, mush qarindoshlar kirgandan keyin. Hatta 5-6 liradan 7-8 liraga chiqqan paycheklar bor. Demak, alhamdulillah qarindoshlarimiz obdan pul topdi. Demak, 7-800 odam bursada, ya'ni Turkiyaning bursada mashg'ulot ilib berish deganlik nihoyatda bir güzel ishlab qarayman. Hatta yaqinda mana bursamo o'zining xaridorning oshqonligini jakarladi misolangacha. Demak, anında bizning bir belgilik rolimiz bor deb qarayman. Hatta bunun 800 adamning ichida nurg'un baylami bor hamdacha. Hatta necha million pulni aylantirayotgan qarindoshlarimiz bor. Demek endi biz bu hiç vaqtda Türkiye iqtisodiga, Türkiye'nin bursasiga, yani şu paychek bozoriga ma'lum darajada bir tuhf qo'shyapmiz deb qarayman endi. Ma'lum, avo siz degan linkini ochdim. Tasdiq chiqardim hozir. Qatılım 50 endeksi degan yer chiqdi. Endi bu paycheklarning tizimligi yilda necha %% hamda yılda 2 qatimmi 3 qatim almashtirib turuvchi. Bu bir qatimda istam paychek bo'lib, mangu istam paychek bo'lib o'tmaydi. Mana mani yangilandi, mush 7-ayning 1-idan boshlab matizmlik yangilandi hamdichu. MBA kirsak, nurg'unlar shunda not shirkatlar, hatto davlatning jon tomir shirkatlari desak bo'ldi hamdichu. Masalan, Aqsu energiyasi misolanga, yoki bo'lmasa Aselsan, ya'ni Turkiyaning eng chong silah shirkati misolanga, Bosch deymiz, BİM deymiz, yani BİM'niki Türkiye'deki en çok 3 çok şirketin biri hem de BİM. Bunun 40 neçi milyar. Yani muş BİM'nin bazı mı 40 neçi liradan azı 70 lira çıktı hem de çok. Demek Ege Industry. Ma Ege'nin diyenini 280'de kirip elinle saklap koyanlar dedim. 280'den 500 çıktı settiletti bizden karındaşlar. Hazır 640 çıktı mesela çok. Hem şunun sonra bunun da sabır kirip. Sabır kirip. Mesela Mişani kiçikkina tepsilde birine Egin'ninki 280'den 500'e çıkan setibitlik sebep nime ve 640'a çıkışıdaki sebep nime? Yani ictimai sebebi nime? Ya bunun da ictimai sebep bulmaydı. Birincisi hem de bundakçı. Bu 280'den çıkıp 500 çıkan setibitlik ve sabırsızlıkçı. Ben 570 hiç bu vakıtta ben 575 çıkanda sattım hem de. Ya şu şirketninki üstçilik sebebini demekçi mi? Ne için üstü bu pay? Ne için üstü diye vakitte bu virüs sebebinden düşük gitti bu payçak. Çünkü aslı 700 liralık payçak. Aslı kıymeti 700 liralık payçak. Lakin virüs sebebinden 230'dan düşük kaldı. Lakin ben karındaşlara 280'de kirge vakitte elala dep tavsiye kıldım. 280'ge kirge vakitte tavsiye kıldım. 500 çıksam bu payda kıldı dep settiler. Saklanlar dedim, saklamadı. 540 dedi, 520 delip 540'tan sattı. Saklanlar dedim, saklamadı. Şunda kılıp, eğer eginni koygan bosumu mesela, cidden yatkan bosumu, egin mesela 280'den 640 çıkan bosa 50% pul taptı digeldik geldi. Şuna çıkan bu payçekte sabır kılış bek mühim endi. Mesela tushib ketgan bo'lsa, qanday natija bo'ladi shuningda? Bunda buningda biz men bularniki endi buningda ham birlik saqlash to'g'ri keldi. Men bu paychaklarning yaxshi yomonini albatta bila olamiz. Ballarım deb turman, men ko'zini yumiblam deb ko'ma anelana deb qo'mayman. Men kompyuterni olib o'tirib, ko'rib, qaysi shirkatlarning asosi yaxshi, qaysi shirkatlar pul tepatidi, qaysi shirkatlarning puli yo'q deb, endi buni fundamental analiz deydi. Ya'ni shu paychakning bilimlariga, bu bunda bu bilim tarifi texi xalqimizga oshkorlangan yo'q. Bilimni xalqimiz bilib bulamadi. Xalqimiz endi bir paychakning nima ekanligini, qanday ilishni, qanday setishni ham biladi uchun. Lekin mening qarindoshlar deyotganim, cho'qim har bir paychak vaqtda men buniki fundamental analiz, yana shirkatlarning puli bormi, yo'qmi, yana bularning qazmilik jadvali qanday, bularning o'sish ehtimoli bormi, yo'qmi deganlarni o'ylashib o'tirib, bularga tavsiya qilaman. Bir paychak bir oy midirmidi. Tukash degan bir paychak yemek shirkati deb ketdi, bu bolalar mollim o'smaydi, mollim o'smaydi deydi. Ey bolalar, qimor o'ynayapsizlar yoki mablag' so'ratamsizlar dedim.
Sabır qilish kerak bu paychak bozorida dedim. Bular 9 atrofida oldi bu paychakni. 9'da 80'de 90 düştü. Oymanım 10 kuruş tushib ketdi dedi. Voy qarindoshlar, bu 10 kuruş tushib ketgan ahursanlar qandaq bo'ladi? Bu sabr qilinglar dedim. Pulinglar bo'lsa yana elinglar dedim. Shunday qilib, tunugin 9'da 40 chiqadi masalanga. Qilib bergan kuni, voy mollim siz qanaqa bilgandingiz deydi. Sabr kerak, buni sabr. Ham bu har qanday narsada sabr bo'lish kerak degandan keyin tunugin sotib olasiz. Xo'sh, bu ham demak, endi hozir bunda agar bir paychak tushsa, masalan, degan yerimizda tushib ketsa qanday qilamiz degan vaqtda yana olamiz. Yana olamiz, yana olib narxini tushirib olamiz. Tushirib olgandan keyin aniq ozroqlam o'lsa, yana iza qaytib keladi degan gap. Lekin men qarindoshlarga dedim, men tavsiya qilgan paychaklarni olsanglar, men ko'zini yumib bilan tavsiya qilmayman. Balkim ko'zini yumib bilan olgan qarindoshlarim bor. Masalan, tavsiya qilmagan, shariatga uyg'un bo'lmagan paychaklarni olgan qarindoshlarim bor. Men dedim, pul topsaqlam hisob emas, cho'qim o'sha shariatga uyg'un bo'lgan bir paychaklarni sotib olishimiz kerak degan gapni albatta kuni ta'kidlayman buni. Demak, endi baytinda degandek, siz tushib qanday qilamiz degan vaqtda, lekin endi men qarindoshlarimniki ziyon tortib qolmaslik uchun shu eng to'yiniga yetgan yoki bo'lmasa tushish ehtimolligi bo'lmagan paychaklarni tavsiya qilaman. Agar tushib ketgan vaqtda yana elinglar deyman. Deb shuni shu orqali qanday keyin baytin deb aytgan vaqtda oldidan to'gin bog'laymiz, undan keyin Alloh tavakkul qilmasa deb. Shunday qilamiz. Ya'ni sizning shu shogirdlaringizning orasida masalan shuni o'zi mustaqil islomiy paychaklarni o'zi ilib, o'zi sitib, bu şekilde resmi mustaqillik ish qilayotgan bolalar xili bormi? Hammasi mustaqil hozir. Hammasi mustaqil, o'z oldiga oladi, o'z oldiga sotadi degandek, hammasi mustaqil, lekin endi bular yangi emasmi? Yangi bu paychak bozor degan endi qarindoshlar yaxshi vaqt kirdi, foyda oldi. Xatarlik narsa. Lekin ham xatarlik deganim yana qo'rqizib emas qarindoshlarni. Endi bundaqchi biz Xitoyda paychakni bexatarlik deb xalqning qalbisiga o'stinib ketgan. Bexatarlik narsa deydigan. Hatto bizdagi bir uyushimiz bor, uyushimizning puli botdi. Mana beringlar, men pul tepray desam, voy yo'q doktor, bu vaqt kiradigan emas deb qat'iy yaqin kamida qarindoshlar, men ma kasb egisi bo'lgandan keyin men bir maqsadlar bo'lmamdi deb ular bilan talishib yurib degandek, bo'ldi pulinglar ziyon qilib ketsa, men beraysan pulinglarni deb nim qildik. Qilgandan keyin shuni bilan bo'pti siz qilib beqing deb 100 ming lirani bergan bo'ldi. 100 ming lirani bergandan keyin 137 ming, 537 ming bergan, keyin 100 ming bergan, 137 ming pul deb bo'ldi. Shuna qilib birinchi qatimda 170 mingga chiqdi bu pul foydasi. Bular hayron qoldi. Doktor, bu virus ketmas, pulni qanday topasiz deydi. Ey qarindoshlar, endi ma'lum bir ishonmasanglar, men bir millatimning, xalqimning ziyon tortishini xohlam dedim. Shunda qilib, ondan keyin bu pul hozir 190 mingdan oshdi. Demak, 147 ming lira, 137 ming lira pul 190 ming liradan oshdi. Demak, aşağıda kichikdan pulma 50-60 ming lira foyda qildi endi-chi. Demak, buningda cho'qim bizning bir non yalaydiganligimizga cho'qim ishonishimiz kerak. Ya'ni yaqinda bizning zakat fondi deydigan bir fondimiz bor. Hozir buning topida 3 doktor bor. Bir diniy qarindishimiz bor, yana bir boshqa ikki qarindishimiz bor. Oltimiz turimiz buning beshida. Alhamdulillah, shu Ramazonning oxirida bir qancha qarindishimiz xilijiq berib qo'ydi. Birinchisi Allohning iltifoti, ikkinchisi ash qarindoshlarimizniki nemisi 500 ming lira yig'ib oldik zakat fondi uchun. Mana hech 5-oyniki 25 bo'lgan bo'lsa, bu pulni texab 6-oyning 5 oldik. Bir oyning ichida 60 ming lira foyda oldik qarindishim. Maşallah. Demak, apple chiqib ketgan bo'lsa, masalan, 500 ming lirani taqib etgan bo'lsak, masalanga bir kechidan boshqalarning qo'liga tushib bo'ladi. Masalan, demakchi o'g'lim 500 liradan yoki 1000 lirani taqib etsak, o qarindoshimiz ertasi bir narsa eliblam, ya'ni boshqalarning qo'liga tushib ketadi-chi. Endi men 500 ming lirani turg'izib oldik, qanday qilamiz degan vaqtda har oyda 30 ming lira, 40 ming lira topsak, ya'ni qarindoshlarni ma'lum darajada baqqili bo'ladi-chi qarindishim. Ya'ni hozircha nurg'un qarindoshlarimizni qalbisida aniq emas. Amaliyotda har qanday bir davlatning, har qanday bir tashkilotning, har qanday bir mushu Sharq Turkiston uchun
kurash qilayotgan har bir tashkilot doktor pul bo'lish kerak ekanku. Sizning to'ringiz bir qaytib olib hozir eslab keldi. Mening to'rim yaxshi, Juma. Herhalde bugün bir hikmet var. Belki bir hikmet var ki ma torumuz programı biraz ketibelip çıkıp bardı. Avazınız pek yaxşı. Avaz şundan yaxşı kelyapti. Şunun için qarindoshlardan ben bir apul sorayım ama inşallah aldığımız zamanlı yani bir programma qilamiz. Bugün avaz yaxşı. Ma sürat azroq ketib bardı. Şuna olsun devam qilamiz. Evet, yaxshi so'zlar beryapsiz ammo bugun shunda amaliy bir narsa bo'ladi. Hozir masalan shu suhbatni anglagan kishi darhol shu tijoratga kirishni o'yladi deb o'ylayman. Shaxsan men biraz qiziqdim. Asli uningdan boshqa amaliyotda o'zi qilolmagan qarindoshlar borchu. Men bu misolni bek to'liq qilib ketdim. O'tgan yili bir qarindoshimiz Yevropada yashaydi. Men de ko'rim bakmagan, o qarindoshimga rahmat aytaman. Amaliyotda o vaqtda euroni 6.30 vaqt almashtirgan. Hozir euro 7.70 chiqdi. O qarindoshim qanday bo'ldi? Men ziyorat ketdimmi? Deb bir qatim da qo'ymadi. Bir qatim so'rab qo'ymadi. Doktor, men sizga ishonman. Men sizga ishonib bu pulni bergan. Men bu pulni uzoq muddat mablag' solgan dedi. Necha kun oldin uchur qildim. Bu pulingiz 6.000 euro payda qildi dedim. Eurodagi ziyon yo'qab, masalan 6.30 topgandiki pulni yo'qab, 6.000 euro payda qildi dedim, hayron qoldim. Buldingizmi bursani deydi. Alhamdulillah, Allah berdi dedim. Demak, nimadagi ziyonmi yo'qab, eurodagi ziyon yo'qab bundaq bo'ldi. Ham bir hadimiz ya'ni o'tgan yili 9-oyda tunimayman. O hadimizga rahmat aytaman. İşenç degan shundoq bo'ladi. Chunki bu ishonch degan bo'lmasa, bu narsaning barakatim bo'lmaydi hamda-ku. Ashadimiz $6 batdi ukam. Men mush $6 setib bir mablag' topib qo'ysam, ondan keyin mush bolalarim uchun ishlatdim dedi. Degandan keyin $6 sotdik. Setib, "Men pulingizni ko'rib qo'ying" desammi, "Yo, men sizga ishonman. Men mush pulni sizga omonat qildim bo'ldi. Ben pulni sanab qo'ying desam bo'lmaydi. Yo'q, men sizga ishonman, siz aktiv eting pulni deb. Shuning bilan bu pulni 18.200 liraga sanamayli aldingiz. Yo'q, men sanadim-da 18.200 liraga sotgan bo'ldim. Setib, bugungi kunlikda u pul 11.000 lira payda qildi. Maşallah. Allah razı olsun. Demek endi buningda ba'zida haqiqatan jiq payda oldi. Endi ba'zi qarindoshlar nima uchun mening paydam azib qoldi deydi. Endi mana virus bizga kirib qoldi-ku. Virusda bir 30% bir tushib, kaynimizni bir qatim mangdi. Bunda qilgandan keyin shunashqa endi ba'zi qarindoshlarniki uni to'g'ri tushunish kerak-ku. Cho'qim endi virus mazgil selib qolgan, lekin yo'q deganlarning 10-15% payda qiliqliq endi-ku. Payda bo'lmaydi deganlarning. Endi yochiq tursa, bekor tursin turdi. Turgan pul endi 15% payda qilib qolsa-mo, endi millatimiz uchun mushtabda mushundaq bir vaqtda xalqimiz uchun yaxshi bir ish deb qarayman. Ya bu haqiqatan taqdirlashtirishlik ish, ya'ni butun dunyoning iqtisodiy kayniga chekinayotgan virusning dardida shundaq qalaymiqon bir iqtisodiy cho'kish bo'layotgan butun dunyoda bo'layotgan vaqtda ba'zi Uyg'ur qarindoshlarimizning sizning yetakchiligingizda foydalanishi bu yana biz Uyg'ur xalqining nihoyat aqlli millatligini ko'rsatadi bu aslında. İnşallah. Agar endi deylik qarindoshimiz zakat misolanga deylik, bilib ketgan bo'lsa, bir kechidan bilib ket. Endi bu zakat fondi degan bo'lamdi degan vaqtda, bu ayrim bir masala bu-ku. Men bu to'g'rida qisqa so'ramoqchi edim sizdan, bek tafsiliy deb bermasingizmi? Masalan, qurilish yoki maqsadini agar oshkorlashga tegishli bo'lsa albatta. Deb bersangiz, chunki ba'zi qarindoshlar qatnashishni xohlaganlar qatnashyapti bo'ldi yani. Endi bu qanaqa desangiz, bu zakat fondi deb qurishimdagi maqsadmi? Endi hozir hech kimda pul qolmadi-ku. Pul deyotgan bilan alhamdulillah sizlar Yevropadagi qarindoshlarning fidokorligi, Amerika qarindoshlarning fidokorligi bilan yana qarindoshlarimizga nurg'un pullar kelib, Turkiyada nim qilyapti-ku, lekin millatni qutqizishning yo'li bu emas. Agar bunda qilib qo'ysak, biz sigallarga o'xshab ketadigan
bir qalanda millat aylanib qolamiz. Mayli bu gap sert bo'lsa-mu deyman, lekin cho'qim biz o'zimizga tayindigan bir kuch, o'zimizga tayindigan bir yo'l etishimiz kerak. Agar mundaq bir yo'l echilmagan vaqtda biz mangu dastlab turolmaymiz. To'g'ri, Alloh rozi bo'lsin, ash qarindoshlar yemay, ichmay topgan pullarni, yiqqan pullarni, shu Turkiya qarindoshlarni so'g'aq qolmasin, ash qolmasin, susuz qolmasin deb topgan pulni yeyotadi. Alloh rozi bo'lsin, lekin bularningmi eng biydigan yeriga berib, cho'qim o'zimizning fondlar bo'lishi kerak. Masalan, ma'rifat tashkilotining o'zining fondi bo'lishi kerak, Dunyo Uyg'ur To'yinning o'zining fondi bo'lishi kerak, Uyg'ur akademiyasining o'zining fondi bo'lishi kerak, yoki bo'lsa har qanday bir tashkilotniki o'zining bir fondi bo'lishi kerak. Alhamdulillah, hozir bizning akademiyadagilar hali uyg'ondi, lekin kechikib qolgan bo'lsa-mu, lekin hamda ma'lum bir Uyg'ur akademiyasi uchun bir fond qilish uchun tirishayapmiz hamda. Demak, qarindishim, bu pulni masalan deylik 1 million pul yig'ilgan bo'lsa, 1 million pulni 1 million pulga banana setib olib, 1 million banana setib olib, 1 million xalqqa bersak, o pul bir kechida uchib ketadi hamda. Hech qanday xalqimizga faqatla bir qatimliq yemiki yoki bir oylik yemiki bo'lishi mumkin, lekin u bizga mangu bo'lib bo'lmaydi yoki bo'lmasa u mangulik bo'lib bo'lmaydi. Agar shu 1 million pulni masalan mablag' solib pul topgan bo'lsa, men dedim 50 ming, 500 ming, 60 ming lira topgan bo'lsa, bir oyda 100 ming, 1 million 100 ming tepishi mumkin. 100 ming bilan 20-30 oilani qandig'ili bo'ldi. 1 million pulni yo'qolib ketmaydi. Xalqimizni baqalaymiz. Lekin hamda buningda biroz saqlashga, ya'ni darhol berib etmay, azroq saqlash to'g'ri keldi. Shunda qilib, mana Uyg'ur zakat fondi, ya'ni bu Uyg'ur zakat fondi deb atadik. Bu Uyg'ur pul vaqti bilan o'xshamaydi. Pul vaqtiniki o ayrım narsa, lekin men zakat fondiniki qilgandan keyin men dedim, qarindoshlar, bu pulning bir punqum hisob berishimiz kerak deb, punlargacha xotirlab, men kunda bozor yapilgan vaqtda evatiman qarindoshlarga, munch pul bo'ldi, xotirlanglar. Munch pul keldi, xotirlanglar. Endi bu pulni topgandan keyin kim uchun ishlatamiz degan vaqtda, ama shu zakat to'g'ri keladigan insonlarga ishlatamiz. Ya'ni Qur'on tili ilingan 8 turlik insonlar uchun ishlatamiz. Endi biz asosligi kimlar uchun ishlatishni to'g'ri ko'rdik degan vaqtda, bo'libmi millat uchun fedakorlik ko'rsatganlar. Ya'ni millat uchun oz bo'lsa-mu o'ziniki atagan insonlar. Masalan, bularniki azroq chiqish yo'li yo'q yoki bo'lmasa iqtisodiy manbasi yo'q. Bunda qarindoshlarimizga old bilan o'ylashdik. Cho'qim millat uchun fedakorlik ko'rsatgan, lekin iqtisodiy yaxshi bo'lmagan qarindoshlarimiz masalangacha bular uchun ishlatishni o'ylashib, hatto buni berishdan boshladik. Shunda qarindoshlarimizga berishdan boshladik. Ikkinchisi o'quvchilar hamda. O'quvchilar amaliyotda Istanbulda o'quvchilar boy. Unda desam ko'nglim kammisin. Hatto shu paychak bozoriga kirgan nurg'un o'quvchilar bor hozircha. Alhamdulillah, bundan keyin o'zi yetib bossa boshqa qo'l sunmaydi deb qarayman. Maqsadimiz shu hamda. Cho'qim boshqa qo'l sunmaslik deb. Agar undaq bo'lgan vaqtda, ya'ni millatning yuki yengilgan bo'ldi. Ya'ni o'quvchilarning nimasini ola olsak. Demak, o'quvchilarga berishni quvvatimiz degandek. Lekin endi bu yangi qurildi, bir oy bo'ldi men degandek. Endi bundan baytin deb aytgan vaqtda bir oyning ichida 60 ming lira pul topgan bo'ptimiz. Demak, shundoq bundan buni tepib yaxshilik qilsak 500 ming lira saqlanib qoladi. Ondan pul tepib qarindoshlarimizga yordam qila olamiz. Endi buniki funksiyasi bu endi. Shunashqa endi buningda nihoyat yaxshi bir ishlar bo'layotdi deb qarayman inshaalloh. Allah razı olsun. Yani elbette bunu oturup koygandan keyin derhal qarindoshlar buningki diniy tarafini patvasini so'rashga oldiraydiganligini siz bilasiz. Qanday bir ish o'tirib chiqsin Uyg'urlarda bir diniy patvasiga diqqat qildi. Bu bir tarafdan yaxshi avval buningki nimasi pichilib o şekilde diniy tarafda hal qilinib bo'ldi-da, buningki diniy. Mundaq yo'q qarindishim. Masalan, endi bizning o ishimiz yo'q hozir. Davlatimizmi yo'q. Hatta bizniki uyushgan bir xalqimizmi yo'q. Hatta bizning birga kelgan bir Uyg'urlarni bilyapsiz, tarixda kelib ketdikdamdoq yoki tarixda kechilib ketdikdamdoq. Lekin buni Malayziya musulmonlari
bularniki her bir ştatının bir zakat fondu var. Devlet zakat fonduları var. Bu zakat fonduları bilen pul tepip bular mektep kuruydu, doktorxana kuruydu, o'quvchilarga yordam qiladi degandekchi. Endi bu o'ylablar men yanchiqimdan chiqarib olgan narsa emas endi buchu. Demek endi ashunda musulmon davlatlardimi, hatto shunda bayashat bo'lgan bir davlatlardimi ish endi buchu. Shunashqa bu bizdek mana chechilib ketgan, iqtisod men uzib qolgan bir millatga albatta men shaxsan chunki endi meni ba'zida voy shariatdan savodi yo'q deyish mumkin. Endi xalq nima demaydi. Lekin alhamdulillah biz iqtisodning nima ekanligi, dinning nima ekanligini ahlimiz bilan tushundik endi. Tushungandan keyin endi shu Malayziyadek bir Malayziya musulmonlariniki har bir shtatlarniki, masalan Kelantan shtati deydigan shtatlari bor. Hatto musulmon so'raydigan shtatlari bor. Ashlarga statib zakat fondlari bor endi. Shunashqa biz shu zakat fondini bir qurib olsak, maqsadimiz shu zakat fondi orqali shu Qur'onda belgilangan 8 turli kishilarga yordam qila olsaqlar, Alloh xolsa qiyomat kuni Allohga javob bera olamiz deb qarayman inshaalloh. Allah razı olsun. Siz undaqda şu iqtisod fanlari doktori bo'lish sifatingiz bilan hozir şu paychekning tadqiqotchisi deyishga bo'ladimi sizni? Meni endi pul muomala tadqiqotchisi desak bo'ladi. To'g'rimi? Gapiningiz bek to'g'ri bo'ldi. Amaliyotda biz iqtisod desa hammani biladi deb qaraymiz. Amaliyotda bir insonning hammani bilib ketishi tayinchi. Bu iqtisodning nurg'ulgan shaxslar bor. Masalan, pul bankchilik deymiz, paychak deymiz, buxgalterlik deymiz, korxona boshqarish deymiz, makro iqtisod deymiz, mikro iqtisod deymiz degandek. Endi meniki asoslikda shu islom pul muomala tadqiqoti, ya'ni mening islom bankchilikdanmi, islom pul muomalasi deymiz, asoslikda shu ikkisini, ya'ni islom zoyomi deymiz, ya'ni sukuk deymiz. Ammo uch jihatdan alhamdulillah bu jihatdan nurg'ulon tadqiqotlarni olib bordim. Hatto xalqaro jurnallardami inglizcha dünya e'tirof qilgan ambarlarda 40 dan oshiq maqolalarim bor hozir. Demak, endi shu islom pul muomala tadqiqotchisi desak bo'larmikin deyman. Naqos sizning yiningizga bizning o'limalardan islom iqtisod munosabatli o'limalardan bir islom kelsa bu yerda ajoyib zo'r bir kuch hosil bo'ldi degan gap. Shunday. Bunu mu o'ylash vaqtingiz balki? Chunki bizning ajoyib ehtiyojimiz var doktor. Hozir bizning 100 qitim bu yerda fikran ochganimizdan mishada 1 yevro pulni, 1 TL pulni tepib, bir Uyg'urga, bir da'voga ishlatishimiz afzalchu bu. Shunda bo'lgandan keyin masalan bu sizning qishingizga asli yoki siz uning qishiga bo'lsin, u muhim emas. Uyg'urlarning mushtaq iqtisodiga jiddiy yordam qiladigan bundaq bir kuchni, bundaq bir shaxsni, bundaq bir xizmatni bütün chet eldagi Uyg'urlar beshimizga ilib turib, nihoyatda ozlab turib kuchaytirishimiz kerak edi. Bu sizningcha yana yetarli bo'layotamdi? Nimani yetarli bo'layotamdi deysiz? Shu Uyg'urlarning pul tepish xizmatiga bo'lgan destek, qo'llash, tashkilot, ya'ni sizni asli bak qo'llashimiz kerak deb o'ylayman men-chu. Yo'q, meni aniqi nima deymiz? Meni tashkilot xarakterlik emas, lekin xalq qo'llayapti deb aytsam bo'ladi. Amaliyotda men cho'zayotgan pulning oz emas, men sonini demayman sizga. Demay turibsiz. Sizga emas, ammo ekranda demaymiz. U 500 ming faqatlam bir parchasi. Alhamdulillah qarindoshlarimiz biladi. Masalan, ish qilib xalqimiz non yeyotdi. Tunagin bir onamiz tufun qildi, balam 7000 lira pulim batdi, 4 yetim bola batdi, ashlarga bir yordam qilgan qatorda mush pulimni double tupasangiz deganda bir tarafdan shunday ta'sirlandim, bir tarafdan ham shunday ichim og'ridi-chu. Bu pulni olgandan keyin bu pulniki har oyda yetarli bir foyda tepib ketish natoyinchi. Lekin shu xalqimiz yo'lash uchun, g'ururini sundirmaslik uchun bunu alayda elib misalanga onunla her ayda mesela 5-600 lira, 700 lira payda çıksa misalanga ya 300 lira payda çıksa 5-600 ne verip ya ki mesela 7-8 lira çıksa bunu verip kılalsa hem de birincisi bununla bereket kardeşim çok bereket pek mühim.
Demek hem de hazır hatta 20 bin lira pulunu verip bir 4 okuğucu her ayda digidek 2 bin lira pul urupur ben olağa. Her ayda digidek. Her birisi 500 liradan bölüşüdü o misalen geçiyorum. Aşta payda kılıvatan da hazır. Var. Aşında karındaşlarımız var. Özür kılanmağın iken siz dedim o yetim balının, tul xotunun, mesela muşunda insanlar mamu yedem kılalığım hoş bulumen. Mamu hoş bulumen. Elbette mamu qarab durup mesela halkımızın koldaki yok bulunu ziyan taşık etişine mamu xalımayman ameliyatda. Demek çoğunum elhamdülillah aşında bir vasıtalar bilen nayet güzel bu atıda. Hem de gene kıs kılıp etka vakitte halkımız yani 800 adam muşu işten nan yavatıdı dep qarayman hem de. İnşallah. Gerçi beni bugün ümitsizlendirgen basımı. Elbette bugünkü derslam emas milletning arqa sahasida milletimiz ümitsizlendirip turayotganligi biraz aniq. Ammo biz ham sabr qilmasak bo'lmaydi doktor. Mayli tashviqot sohasi olsun, mayli siyosiy faoliyatlar olsun, mayli yig'in, ilim ilish bo'lsin. Her mesela hozir qarindoshlar mesela şu doktor Burhan ustozninki şu dersini hem behrilishi lazım ama ben chikiran qarab turibman. Nayet az qarindoshlarimiz hem behrladi. Hem behrlash uchun 1 sekund vaqt ketadi doktor. Yani bizning xalqimiz o kadar bir psixik buzilish keldiki mau bir yaxshi gapgan, yaxshi ishgan mushni besib qo'yay degan mijazdimmi bek jiroqlab ketib qoldik. Şuna inşallah Allah bir günü bizni qutqizib oladi. Bizning bu sababiyetimiz bilan Alloh xolisa. Xo'sh, abay bir so'raganda men 5000 TL bilan yoki mutaq az pul bilan foyda ola olamdim deb ba'zi siz javobini berdingiz. Yana bir qatim mutaq az dasmiy silib azdan bo'lsin foydalanishni o'ylaydigan va bu sohaga, bu tijorat kirishni o'ylaydigan qarindoshlarga biroz tafsil deb beraman ki ishni boshlab olsin. Rahmat. Endi siz bu mundaqçı. Baytın ben dedim sizge bu bizge en mühim pul tepişten en mühim narsa bizde işiniş bir meselesi. Çokum bunun işenç bulmasa bu iş royak çıkmaydı ameliyatta. Menden soraydı doktor siz qanday mablag' salsiz va qanday qilasiz? 5 sual so'rab ketgan. Men mundaqçı. Mening o'ylaganlarim bek to'g'ri chiqyapti. Ilk ishida 5 sual turib ketgan. Ilk ishonmagandek pozitsiya tutganlarniki aqo'tim o'xshash chiqyapti-ku endi. Lekin haqiqiy turda ishongan bu ishonch masalasi bek muhim endi-ku. Masalan, bir qarindoshimiz 5da unda desam endi 1000 lira, 2000 lira bilan endi nim bo'lib qolmasin. Endi 5da qo'llab qo'yay, mush qarindoshlarım ne deb, hatta 1000 lira bergan bir qarindishimizga har oyda 200 lira berdim. Hatta o pul payda qilmasmi, lekin mush pul mening nimamdan payda qilyapti-ku degan bir ideya bilan yashashsin deb. Demak, men bir ambar yasadim. Bu ambar yasagan vaqtda masalan men palanchiq pustanchi paychak deb ap qo'ymayman. Unda huquqasa bu bir qarindoshimizga zulm bo'lib qoladi bu-chu. Şunlaşka hemimiz ortak kılımız, ortak meblağ salımız, andakin kelgen paydını ortak bölüşümüz emdiçi. Şunlaşka hem de bunun da 1% neyniğe beyniğe bukitişi mümkün. Lekin 1% neyniğe beyniğe bukitişini onunla nim kılamızsa hem de bu iş kirimizin buludu emdiçi. Lekin mesela cıhrak pulsağın kırındaşlarımız var, 100 bin lira sağın kırındaşlarımız var. Olaniki 300 liran kam apkasımı işten bulmaydı. Lekin pul yo'q qarindishimizga kesdimi, ularni qalbidan xo'sh bo'ladi. Demak, endi bir ambarni shakllantirib oldik. Bu ambar bo'lganligi uchun demak 5000 lira bilan sohasidagi oyda hech bo'lmagan vaqtda bir o'quvchi 300 lira pul xashlaydi deb qarayman. 300 lira pul topqul bo'ladi deb qarayman endi inshaalloh. Bu so'zingizni anglab az olsun 5000 TL olsun, 10000 TL olsun shu ma'lumot berib qo'ysak, bizning ko'nglimizni nem qilib başa her ayda bizga 500 TL 1000 TL'den pulni beradigan deb Alloh xolisa bu ambamı chiq to'shab ketishiga ishinim Alloh xolisa. Nayt yaxshi gap bo'ldi bu. Yani bunda da men endi bir insonga men sizga mablag' sepray yoki bo'lmasa men qipray demedim-ku. Chunki endi bu o'zi ishlab o'zi xohlab ish qilmagan bir ishda xayrlik bo'lmaydi-ku qarindishim. Shunashqa endi ash qarindoshlarimiz men ishinib
Eminim ameliyat kıldığı için 5 çık kardeşim. Hatta ben bu bazı kirmisam mı özümden tədqiqatları var, misalən özümden makal kıldığın işlerim var. Benim ama nurgun işim var hem de çok. Lekin boptu, muş halkımız bir muşu iqtisadi qiyinchilikdan bir qutulsun degan bir büyük bir maqsad bilan yoki bir büyük g'oya bilan qarindoshlarimiz yordam qilyapmiz. Lekin men bir insonning oldiga borib, voy men sizga pul teppiray bunda demedim. Lekin anlaganlari hatta bunga o'tgan yili 10-ay 11-ci aydan boshlab kirgan qarindoshlar bor. Menga ishinib qandikin bo'pti, men o'zimniki qilsammi qilmayman, aslan keyin qilpiray deb nim qildim. Lekin yana ba'zi ongsiz insonlar bo'ldi ekan, ba'zida yaxshi bir narsani paylaşib qo'ysam, xalqni paychak qiziqtirib, xalqni mundaq qilib paychak qiziqtirib etdi degan gaplar bor. Endi bunaqa qiziqmasa Facebook'ta gap setib, xalqni qo'li qarab yashagandan ayada pul topgan yaxshi emasman deb qarindishim. Albatta. Mesela mayad bir depto, menin bir qarindishim 6000 lira bilan kirib, Allohning izni bilan kunda 100 lira atrofida foyda qilyotdi debdi hamdichu. Bunda qarindoshlarimiz bor. Men onalarga tavsiya qilgan ekan, 6000 lira bilan 100 lira foyda olsa kunda siz xiyol qilgan bu jiq narsa qarindish. 6000 lira 100 lira foyda olsa bu ayda 3000 lira degan gap. Ayda. Yo'q, endi bu shanba-shanbasi borchu, shanba-shanbani chiqaryapmiz. Mesela unda olganda taxmin nim bo'ladi. Ya'ni yig'ib aytganda hamda abay men burundan sizga bir taklifni berib kelayotgan doktor mushu boshqa tadqiqotnimi keyniga qo'yapmiz, millat pul tepadigan yo'lni bir mushunaga bir ko'p vaqtingizni bergan bo'lsangiz debchi. Albatta bu gap biroz to'mtoq anglandi millatga. İlim var, siyasi faaliyet var, hizmet var. Hemen tanqib menvatsız, namayişlarını çıkıvatsız. Şu meninki muş millette hazır iqtisat tadqiqotchilari ve pul tepirdiganlar bek az ve sanaqliq ve yoki sizdek 1-2 çok. Bizni ko'rayotganimiz şu. Amaliy kishilarni tashkillab pul tepishga yuzlantirayotgan. Endi Qur'oni Karimdagi eng cho'ng siyosiy kurashning birisi mal bilan kurash qilishchu. Bunu ümmet taşlap qo'yganlikqa yoki buni e'tibor bermaganlik uchun mag'lub bo'lib ketyapmiz. Hem diniy jihatdan hem milliy tarafdan. Shunga sizningki yana mush programmada yana bir taklif bersam, endi qabul qilish qilmasak siz nimada mush pul tepishga nisbatan texnik vaqtingizni chiqarib, maqola yozgandan o'ynab mush pulninki chiqroq shu nimga nim qilib, yig'in qatnashadigan namoyishga chiqmasangiz mayli sizni Alloh xolasa namoyishda bor deb o'ylasak. Mening shaxsiy fikrim, millat nima deyman bilmayman. Ay namoyishga chiqadigan vaqtni shu kompyuterning oldida shu nimaga paychakning nimasiga berib millatga shuni bir o'gitib qo'ysangiz inshaalloh bir 800 odamdan 200 odam meyaga chiqamsa men umidsizlandim juma. Bu rasmiy bu qo'llash masalasi degan bek muhim narsa-ku. Balkim bular anglab bo'lgan narsalar busimi. Lekin men o'zlari biladi. Kichik bir savolidan tortib atgan soat 10'dan kes saat 6'gacha cevap veremem. Men kunda 8 saat vaqtimni qarindoshlarımga beraman. Ama ta'til mezgilda, ta'til da'vatman go. Lekin yanjiq bo'lib ketdi bu gap. Lekin Kurdistonning muhim emas. Buni cho'qim xalqimiz bahollansa bo'ldi. Endi hozir ishi bormikin desak, hozir ya Ramazon mezgili emas. Buni ya boshqa uxlaydigan vaqt emas hamda-ku. Lekin siz xiyol qilib boqing. Ammo bu bir ruh, endi çok kollektiv ruhi deymiz. Ammo shunchalik bir kollektiv ruhi bo'lmagan bu mesela bir qaysini olamiz ustoz deb bir uchur yazsa, birdan yazsam 500 odam ko'rdi amaliyotda. 500 odam ko'rdi. Endi meyada 200 odamning bo'lmasligi endi meni haqiqatan bir xil deymiz. To'g'ri, muallim, to'g'ri. To'g'ri, Ama qag'ini siz bildingiz. Lekin alhamdulillah bu yo'ldan chiqdik, davom qilyapmiz. Bu yerda millat shuni tushunish kerak. Millatningki ko'nglini ranjitishni aslida xohlamaymiz, doktor. Shunday. Mush payg'ambar va payg'ambar. Allohning dunyoda eng ustun inson payg'ambar bo'ladi. Alloh bilan Allohga eng yaqin kishi payg'ambarmi, umidsizlangan payg'ambarmi
destekka, qo'llashga ehtiyojli bo'lgan payg'ambarninki 9, 10, 11 ayollar açtaq yanında turib sep bo'lib shu destek vergen payg'ambarning sahobalari kelib destek verib payg'ambar ümidsizlanib ketgan vaqt yig'lab ketgan-chu Rasululloh necha qatim shu nimildi. Bu ümidsizlanganda Alloh taolo birinchi Alloh destek vergen-chu. Fa innaka la'ala xuluqin azim degan oyatlarni tushirib, ey payg'ambar sen degan eng isli inson, sen degan eng axloqli inson deb ma destek beryapti, Alloh ko'nglini o'stiryapti-chu bu yerda. Ma dinimizdagi eng cho'ng axloqdan birisi bir insonning ko'nglini o'stirish, destek verish, qo'llash. Shuning uchun Yahudiylar 1000 yildan keyin aran davlatini qura olgan. 1000 yilgacha davlatini quramagan. Chunki Yahudilarda bir nayt eski bir odat bor deb bir-birini qo'llamaydi-chu. Keyin ular nima uchun biz davlat quramaymiz deb shu sinachilar 40 yil izib qilishlik sabablarining birisimi Yahudilarning ichki shu chiqishamaslik, qo'llamaslik tufaylidan izib qilib bir yerda cho'gilib mengayvergan. Bismayangmamiz deb bismayang chiqishamay. Endi bular tajriba yakunlab, ma'lum biroz gaptallik qilib qo'yay oldingizda. Tajriba yakunlab, chunki mening machig'im bor bu jihatda qo'llash masalasida. Yahudilar nima uchun biz davlatimizni quramaymiz, nima uchun birlashamaymiz deganni oxiri buning ochiqchini topayli deb izlanib kelib, undan keyin shaharning bir uchtida bir Yahudining dukkani bo'lsa, yana bir uchtidagi Yahudi aşağıya kira qilib berib, bir Yahudi yana bir Yahudini qo'llash, mal ilish yoki uni yordam qilish deydigan bu narsani Yahudilar siyosiy, ijtimoiy, axloqiy tarafdan millatga singdirgan kundan tortib Yahudilar ittifoqlashishga boshlabdi ekan. Yani siyasi cihetten değişim şu Hitler'nin vaxtıdımı şu Avrupaga çekilip ketken Yahudilar hazırki Palestin'e işgal kılınılgan o rayonga kelgili unumay şu mecbur aşağıda neçimin Yahudini ötürep Yahudilerin başları barısı aşağıda devletimiz aşağıda bizim devletimizin aşağıda kurumuzda biri o taraftan mecburlagan, ikincisi şu devletin 1 metreden 50 santimetreden 2 metreden setilip Palestin'de bugünkü bir devlet aslatlık kâgiç aralıkta Yahudiler şu siz abay degендek o'quvchilarni, balalarni işte qo'llash o'tgan. Bu qo'llash bo'lmagan millatning qutilishi 1000 yil surdi ma'lum. Uning uchun mening ba'zi umidlanib ketdim hozir 300 yil o'tdi Uyg'urlarning davlat qurilmagini, davlat qo'ldan ketgili. Agar qo'llash bo'lmasa yana 700 yil davlat quramasmizmi deb uni chunki Allah'ın degeni kelmesek Allah bizga davlat bermaydi. Shuning uchun Uyg'urlarni qo'llanglar deb siz bugun biroz umidsizlanib qolibsiz. Ben kunda ümidsizlanib, her qatim suhbat qilsam umidsizlanaman. Ish ko'nibkin bisib qo'ying deb javob ketaman. Chunki bu yerga chiqqandan keyin bizning programmamizni kishilar ko'rsin, taqalsin deb qilamiz. Biz bu yerga naqshat qilib chiqmaymiz. Masalan. Shunday. Masalan, hozirdan tortib, ertadan tortib sizning guruhga qatilmoqchi bo'lganlar bo'lib qolsa, bu tijoratga birga qatilmoqchi bo'lganlar bo'lib qolsa, yana shu sizningki yetakchiligingizda bu tijoratga udul kirkitalamdi qarindoshlar. Shundoq, lekin endi men ozroqlam ko'nmay qolsam, telefon qilib, WhatsApp qilib, qilgan qarindoshlar bor. Men endi rasitga vaqtda kashda qariy olaman. Kunduzi ba'zida yig'inlarim bo'lib qoladi, yo bo'lmasa oilaning ishi chiqib qoladi degandek ozroqlam ko'rinmay qolsam, WhatsApp qilib, WhatsApp ko'rsam, Telegramda qilib, Telegramda qilsam, Facebookda qilib, alhamdulillah, lekin yetishdim. Ballamda malum qanday yetishsiz deydi. Nim deymiz endi. Xalqimizda yetakchilik qilish uchun ma birisidan bir qiziq gapi borga hayron qoldim. Boy ko'zim tushib qoldi. Malum bizga badal to'layotgankin, bizmi badal ko'rib, badal to'lab mani anglab qo'yaylik deydi. Buni anglasa men uchun badal to'laganlik hisoblanadi ekan-chi. Mani qiziqni anlamadim. Demak, o yumor so'zlaydiganlarni xili jiq ma'lum. Yumor deb tushunsak bo'laveradi. Demek endi mesela bir tanışımız depti Allah'ın izni bilen bir haftanın içinde manlera pul tapdım, neç gün içinde manlera pul tapdım dep. Endi demek endi Allah birinci Allah bir vatıdı. Çokum endi bizden Uygur Müslümanların bir çıkış yol bade desek buludu. Pul tep ketken bekçi hemen meyede siz geldik. Sonuçta endi belki bundaki Xitay devlet ben Xitay'dan açık ketmişsin.
Xitoyning odamlarini ochiq chiqib ketdi. Amal yo'q endi. Bilsin biladi. Hatto 800 odamning ichida qanday odam bor bilmaymiz, lekin endi yetaklab qilyapmiz. Qolgan endi birinchisi Allohniki yo'lida, ikkinchisi endi shu millat uchun bo'lib qolsin deb qilyapmiz qarindishim. Endi demak cho'g'im bundan kirish uchun bo'ladi. Şunlaşqa biz dedim o ben 10-20 adam bilen başlayan biz bunu çok. 10-20 adam 100 oldu, 100-200 oldu, 200-300 oldu. WhatsApp topu betişmay. Şunun bilen biz Telegram'da kurduk. Telegram'da kurgandan keyin hazır günde netice adam 50 adam kirip hazır 800 bulduk hem hesapta. Bundaki yine cıklışı mümkün. Demek hem de eğer Krishna halisa, Allah halisa koysak buludu, yeteklep koysak buludu. Lekin ben degende bunun da çok sabırlık olmak lazım. Çok bunun da bir ilki mihir muhabbet olmak lazım hem de çünkü birbirimiz. Hem de ilki nimdeyimiz. Ben de gitmek karında. Rastıysam tünögün misalenge millet için 100 bin lira pul koşuldu misalenge. Menin sebebim menin yanımdırlam. Kalan 800 adamdaki 100 liranı tapkan bozumu kardeşim. Çünkü 80 bin lira pul Uygur'un yançığı kırmadı da hazır ki. En tüvendi 100 lira. Mesela 6 bin koy pulu var 100 bin lira tapkan bolsa günde 80 adam 800 adam 100 lira tapsın mı 80 bin lira pul menin ahakmıdır 200 bin lira pul Uygur'un yançığı kırmadı demdi. Elhamdülillah. Allah'ın izni bilen demdi. Şunaşka bunun da hem de bazılar vay ziyan bu pişti do. Onda hop pişti do deydi. Dua kıp koyunlar dedim. Dua kıp koyunlar. Ziyan bu gelmesi için dua kıp koyunlar dedim. Hem de hazır ya halkımız bir yerde işleyenmeydi. İşleydisi iş yok. Kılaydisi ticaret yok mesela. Ya bu küçük bunlar ticaret kılıp bulmaydı mesela. Bunda bu andikin 5 bin lira bilen kirsin mi, 6 bin lira bilen kirsin mi? Ama halkımız bir şeyde asıl bir pul tip kalsa nim buludu hem de. Kağın ne nimdeyimiz kardeşim. Allah razı olsun. Ya doğru gibi. Günde Uygur'un yançığa 200 bin lira pul kırbatıdı da bayanla meyte alayımız inşallah. Allah razı olsun. Hiç olmaganda gıybet kılıçtan saklanıp kalıda şu ticaretle kıysa. Şunda. Ende bu Ahmet bulup karap yaşayan den. Hatta buron aşkan okuvchilar deymiz. Buna qarab baqsam xilji qarindoshlarning kirganligini bildim. Dedim, o'ygan son oldi bilan o'rganib, onun sigmiş virus mezgilda bir o'rganish mezgili bo'ldi. Pek yaxshi mezgili bo'ldi. Onun sig qildigan ish yo'q. Uydan talaga chiqolmaydi masalanga. Bunda bir vaqtda bu bir ish o'rganib oldi. Yaxshi bo'ldi. Bu bir bilim yoki bir kasb deb qarasak bo'ldi. Shunashqa endi lekin demek ki onu ben bu işte sabır pek mühim hem de çok. Misal ben bir açık şunu soru olayım muallim. Bu işinki aşı sırrı var mı? Yani bazı işlerin sırrı olur diken. Mesela siz abay bir nesini dep ötep gettiniz. Ben aldığan payçek şirketininki qarzı var mı yok mu? Bunu sürüştü kılıp kılıma diyenge okşagan aşını ben bir bu işinki bek onun nimesi dep qarayım. Aşta dep qardım özümce. Bunu bir qancha videolarda tushuntirgan bo'ldim. Hatta Uyg'ur akademisida bir leksiya qilib uni tushuntirgan bo'ldim. Hatta maktabda bir leksiya o'rlashtirib qo'yay bolalarga tushuntirib qo'yay desam, o vaqtda ham ancha bilmaydi. Hozir tilimiz esa katta 1-200 kelishi mumkin. Shu vaqtda 5-6 bola ketdi ekan. O'rganganlar shu vaqtda 5-6 bola tushuntirib qo'ygan. Shu vaqtga kelgan qarindoshlarimiz hozir naydi jiq pul topdi. Bunu ben de baldır kirgenler baldır pul taptım. Şunaşka hem de ben Biden'da ettim bu kımar emez kardeşim. Bunu çok bilişiniz gerek. Bu bir ilim. Bir ilim, bir meblağ seliş. Andikin bu soğudıklaşma emez kardeşim. Bu soğudu emez. Bu bir meblağ seliş. Şirketki meblağ seliş. Bu çokum enek buluş gerek kardeşlerinin kalısı da yine payçak oynaş emez. Biz kımar oynayıp kiremedik. Bu kardeşlerim dep durmen nemiş payçak oynayımız deysler depço. Biz payçaklarga meblağ savatımız depço. Demek hem de bunu çokum meblağ selişimiz gerek. Oynamasımız gerekço. Şunaşka hem de demek ki onu bana tünögün depti bir kardeşimiz 4 bin lira payda kante satmadım depti. Bir kardeşimiz 15 bin lira payda kalasa bir payçakta satmadı tünögün salarga. Demek hem de bunun da Məndən əlaqə sağlıq məlumatlar əlbəttə mühim bir ilim bu. Bir hem de bu ne
Hammeden pul topamiz, hammadan kirmamdi misalanga. Cho'qim buniki siri bor. Men deb aytgan vaqtda hozir Uyg'urlar emas, hatto turk o'quvchilarmi ammo desam mayadi boshqacha ta'sir berib qo'ysin qarindoshlarga. Nurg'unlari dedi, biz Istanbul Sabahattin Zaim Universitetidan eng jiq narsani sendan o'rgandik moldan. Deb shunaqa deganlar bor. Chunki turk o'quvchilarga masalanga tushuntirib, buning iqtisodiy qimmati, davlat bo'lgan qimmati hammani tushuntirib qolgandan keyin turklar men bular aqlli millat beralgandan keyin ondan keyin yaxshi bir narsa bo'lyapti-ku. Hatto mushundaq qiliqi o'quvchilarniki yaxshi alhamdulillah Sabahattin Zaim Turkiyaga kelgandan keyin muanda Uyg'ur xalqiga emas Türk xalqiga muanda o'zimning kuchim yetishcha beryapman. Men shunaqaqa Facebook chiqarib qo'ygandim. Biz Türk davlatiga yuk bo'lg'ili emas, Türk millatini yani qalqindirmak uchun, yani taraqqiy qildirmak uchun keldik deb biz qo'ygandik. Biz qo'shsam nurg'un qarindoshlar nima qilib demismi? Biz bu davlatga yuk bo'lmasligimiz kerak-ku. Biz men nurg'un bolalarga deyman, biz yaxshi, biz nochi deganga haq ishonmaydi deb. Cho'qim siz degandek, cho'qim biz qila oladiganligimizni isbotlashimiz kerak endi. Boshqa masalan endi uni desam, men endi kichikdan bir narsadan mush xalqim bilan bir nemishqa bu top ismini yushurun tutishlar. Bu top ismini hech qanday yushurun tutmadik. Mayli bir qilinishimiz ma'lum agar imkon bo'lib qolsa men ikkiran chiqarib qo'ysam bo'ldi, chunki oqshomliqdan tortib sizni shaxsiy izlaydiganlikka qilib ketib beshingizni og'ritib o'tish mumkin agar qolsangiz. Yo'q, shu uniga chiqarib qo'ysak qalaymagan odam kirib oldi-ku. Biz qalaymagan odamning kelishini oldin edish uchun uni maxfiy tutmadik. Kim kirimiz desa shuna kirib qo'ydik hamdi-ku. Lekin birisini zo'rlamadik, kiring deb degandek-ku. Demak endi men Sabahattin Zaim Universitetiga kelgandan keyin bu baytni gap bo'lib qoldi. Masalan, maktab qurilg'ili 10 yil bo'lgan maktab hozircha. Mesela 2010 yıl kurulgan bolsa 10 yıl oldu. 10 yıl tədqiqat elib bardığı bu üniversitemde. Ben 2018 geldim bu üniversiteye. Şu xalqaro e'tirof qilgan Scopus database kirsek, yani mening aytib qatgan kuchim bundan desam xalqimning oldida ya bo'lib qolmasin, bilib qolsin deyman, tadqiqot jihatdimi. Eng oldida desam bo'ladi endi. Chunki tadqiqot jihatdimi. Demak endi bu men bu ilim endi. Ben sizga dedim, bu pul İstanbul paycheki degan xalqimiz qanday qilishni, qanday setishni bilib oldi. Lekin bu ilim. Men ilimni men deb aytdim, baytash e'lon qilgan maqolalarni butunlay mush paycheklar. Paycheklarning dunyoviy xarakterlik birlashishi yoki bo'lmasa contagion deymiz, bir viruslarning yo'qishi misolanga nurg'un narsalarni mujassamlab bulardan chiqqan javharni men xalqimga sunyapman-ku. Sungandan keyin aniki paydo bo'lyapti. Shunashqa demoqchi o'g'lim mushu xalqimizniki hamda Alloh razı olsun. Mushu pul tepatqini hamda birinchisi cho'qim ilm deb tushunish kerak. Buni cho'qim bir mablag' silish deb tushunish kerak. Buni cho'qim bir mukammal bir asos bo'lgan bir ilm deb tushunishini tavsiya qilaman. Allah razı olsun. Yani her qanday davlatdagi qarindishimiz uyda turib bu paychek ilm siz hozir deyotgan bu paychek ilm setim ishlarini qila olamdi? Her qanday davlat qila oladi buni-ku. Her qanday davlat qila oladi. Siz hozir deyotgan deganim, hozir siz abay ochgan tor bekat orqali islomiy paychek bozorlarini, islomiy brokerlarni ichib uyda turib hozir sizlar qilayotgan ishni qila olamdi demoqchiman. Ya'ni xalqaroliq emas. Hozirgi biroz kichik tipdagi paychek bozorlar. Yo'q, bu kichik tip pay bozor degandan kichik tipga cho'ng tipga bo'lmaydi, qarindishim. Masalan, Amerikada paychek bozori bor, Gollandiyada paychek bozori bor, Germaniyada bor, hatto Saudiya Arabistonida bor, hatto Malayziyada bor, Indoneziyada bor, Turkiyada bor degandek-ku. Bu aloqa baytning 5-inde aytdik. Cho'qim xalqqa foydali bo'lgan shirkatlar bor, ziyonli bo'lgan shirkatlar bor, albatta qimor u bu degan narsalar bizdan yiroq narsalar. Demak endi demaklar qanday davlatda bo'ldi, lekin shu brokerni chunki shu hisob ish uchun shu yerlik pras bo'lish kerak yoki bo'lmasa shu joyning iqomat bo'lish kerak-ku. Shunashqa shu masalan Germaniyada turib Germaniyadagi brokerni ochamiz.
bu brokerning İslamiy musulmonchasiz bo'lmaydi-chi, bu deb aytgan vaqtda. Bu broker bu sizlar Men shuni demoqchi. Broker kelgandan keyin ham andan keyin ayga kirib islomiy paychaklarni sotib bo'ladi endi-chi. Tushundim. Hozirgi sizningki aralashayotgan paychak bozorlaringiz yoki shirkatlar siz sotib olayotgan paychaklarning turi necha xilga bordi hisobda? Umuman. Endi asosiyatdan mundaq bo'ladi-chi. Bu o'xshash turdagi paychaklar o'zaro bir-biri bilan bog'lashgan bo'ladi. Masalan, yemek soatlar yemekning masalan bir yemek şirketi ise hamma yemek üstüdür. Bir sağlamlık şirketi ise hamma sağlamlık şirketi üstüdür mesela geçin. Şunaşka ben qarindoshlar deyman, her bir saatin bir. Ay saatning en no'chini e'lonlar deyman. E'lonlar desam, uni avab, buni avab, bu bolalarga aldirab pul topadigan bo'lchi. Endi hammasi emas, bir qanchasi bor. Şunaşka aldirmay e'lonlar, foydali e'lonlar, manfaatli e'lonlar, uning ustiga o'xshash sohadan bir ishkini elib, lekin o'xshamagan sohalarga mablag' solish kerak deymiz-ku. Masalan, sahiya, yemeklik, energiya, masalan, temir po'lat, temir po'latni topolmay qoldim. Temir tasdak degan tas qoldim. Temir po'lat masalan-ku, bundaq shirkatlarga yoki bo'lmasa, endi mening asosliq bolalardan to'sqinim havo yo'llari, mavu futbol klubları misalanga, andikin mavu soda turizm şirketleri misalanga, sayohatchi şirketleri, bundaq şirketlerden alayda qattiq do'stim. Birinchisi hozir endi virus mezgilida bu sohaning paychaklari butunlay pul topolmaydi endi hisobda, o'zingiz bilasiz. Shunashqa hatto virus busimi o'zingiz bilasiz, hammadan sog'lomlik pul tashlaydi, hammadan yemak pul tashlaydi misalanga. Şunashqa men asosiyatdan shu ximiya shirkatlari deymiz, yemek shirkatlari deymiz, energiya shirkatlari deymiz, sahiya shirkatlari deymiz. Ya'ni o'zimizga emas, shu Türk millatiga, Türk xalqiga asli bizning bursaga kirishimizmi Türk iqtisodiga, Turkiya iqtisodiga yaxshi amaliyot uchun. Chunki biz dollarni besilib yasaq, biz Turkiya iqtisodiga hech qanday bir fayda elib kelmaymiz. Oltin setib besib yasaq, biz Turkiya xalqiga hech qanday fayda elib kelmaymiz. Agar ma paychak bozoriga kirsak, o'zimiz manfaatlanamiz, shirkatlar manfaatlanadi, xalq manfaatlanadi, davlat manfaatlanadi uchun. Shunashqa paychak bilan uzun mezgilda dollardan, oltindan jiq foyda qiladiganiga cho'qim ishonishimiz kerak. Ba'zi qarindoshlar deydi, voy biz kelganda dollar bitti, hozir degan yetdi. Bunun ishtim yetmaydi deb qaraydi. Amaliyotda 700 dasta emas, baytında aytganda 3000% foyda ketgan shirkatlar bor. 1 yilning ichida qarindishim. Unda desa endi xalqni qiziqtirib emas, lekin endi paychaklarning yaxshi paychaklar setib olsa, masalan BIM degan shirkatlar 10-15 liralik paychaklar burun. Hozir 70 chiqdi misalanga. Astemayan açılgan bu açalam siz. Açalayım. Mesela investing.com degan neçiga? Açalayım hazır. Investing.com degan neçiga? Bo'ladi. Investing.com. Açtaq ba'zi nimalarni biroz somut shaklda tushuntirib qo'ysangiz bek yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Investing bu torbikat biroz ig'irroq torbikatgan-a, o'sha investing degani. Investing yo'q, ig'ir emas odatda. Biroz testda ichilib o'tadi, boshqa torbikatlar aslo ichilib o'tadi. Men pul topadigan torbikat bo'lgandan keyin testda ichilib o'tadi. İçilmedi mi? To'xtang. Torbikat ichildi. Mashg'ulot qilishimiz biroz ostroq bo'ladi. Siz
Siz tushuntirgach turing, meniki nimam biroz o'xshasin orliq için. Mayli. Aytacağım. Demek milletga Eğer çıkması mayli, hem de demek çoğunun bayatının şirketlerinin alıklarına ait cık pul tapkan şirketlerindeki ya ki bu şu altından ya ki dolardan mı cık paylık etken şirketlerini çıkarıp raydatını kullandım. Şirketler mesela ben Origa degen şirketlerge 3 vaqtda kirganim çok. Ben dedim 7:40 çık dedim. Mesela Smart deb bir payçek var 2:45 kirgan. Hazır 8-9 etrafında mesela Smart degen. Bu bir yılın içinde cimo. Bir yılın içinde. Hazır içildi muallim şu torpiketninki nimsi içildi. Nani görümüz, kaya qaraymiz. Nime? Hazır içildi siz degan investing.com'ni açtım. İkranı köstüme? Ikranı ko'rsatyapman, ikranı ko'rinyapti. Chunki mana bu taqit jarayonida biroz vaqt sizga kechikibroq berishi mumkin. Ikranı bor hozir. Qarindoshlik ko'radi, pastga tushdim. Siz og'zaki deb bersangiz men shu yerda ichib qilaveraman. Avvalgi izlash degan yerga RTA deb besinglar. Izlash. RTA. Okay. İzlash chiqmadi muallim. Ya şu többedilen investing.com degan de search de website deb qo'ymamda. RTA. RTA. RTA LB. LB. Çıktı mı? RTLB. RTA LB. Yok. Bo'ldi, men keyin yandım qilamiz. Motor bize aciz keldi. Vaqt mu RTA'ninki mesela devletlerinin bayrak, her devletten nemisi çıktı. Çıktı mı? RTA LB de bastınız mı? Bastım Türkiye'nin bayrağı çıktı mı? Meninki de herhalde Türkiye'nin çıkmadı. RTA LB. Başka devletlerden arasından bak. Yok, o fakat bir devlet birlen buluş gerek. Çünkü belki nem kılamgan buluşunuz mümkün. Eğer ben sizge yesem köniş çıkandı çıkmamdı. Çıkıdı. WhatsApp'a versanız çıkıdı. Yok, ben demek ki onu mayerden share bakay. Ekran share kıldım. Screen. Ben kıldım. Köydünüz mü ekranımda? Köydüm ha. Tuttum. Evet. Çıkırın ha. Halık köstüm ekranımda. Tuttum ha. Ekranım çıkış gerekti. Çıktı ekranımız. Halık kösetsiniz. Hazır daskada çıktı mı? körüvatıdı qarindoshlar. Mesela ben RTA deb mani bastım. Baskandan keyin men astaroq qilay. Ma bahası, ma bugungi bahası endi. Ko'rdingizmi? Ko'rdim. Nechikan? Bugungi bahası 3 nima demek kerak gördüm hazır. 30 lira. 30 lira. Bu bir yılın aldıda 2 liralık payçek. Yok, nima emas daha. Bir yıl emas, ma yıl 5'de, birinci ayının 22'si, yoki bo'lmasa ikkinchi ayının 18'i, mush virusdan burun 2 liralık payçek bu. RTA. RTA degan. RTA 2 liralık. Ma virus avj qavaqda 52 chiqdi. Bir qarindoshimiz 3 liradan olib 50 necha lirada satgan bir qarindoshimiz bor. Bir payçek. Bu mesela qaysi şirketten payçık bu?
bu biyologiya tadqiqot şirketi, bu virus tadqiq qilgan shirkat bo'lganligi uchun 3 liralık payçak 52 liraga chiqdi mushu bir necha oyning ichida hisobchi. Men mundaq narsamdi bu. Misolanga yana bor. Misolanga men BIM deb biray. BIM degan shirkatni ko'z qo'yay. BIMAS. Yani Turkiyadagi eng cho'ng nima shirkati? Ma shirkat 5 yilning oldida qarasak, 5 yilning oldida men jihra qilay. Misolanga deyli dollar misolanga 2007'lerde misalenge 2 deb qo'yaylik. Hozir 6 desek 3'si kuchini qoldi degan gap. Lekin o vaqtda ma BIM degan shirkat 6 liralık paychek. 6 liralık paychek hozir 70 ga chiqdi. Demak, mayada 10 has qatlandi. Dollar 3 has qatlagan bo'lsa, ma 10 has qatladi degan gap qarindishim. Mundaq narsa bu. Shunashqa bu dollar bilan pul topildi degan gap amaliyotda ancha quruq. Agar buni xalqimiz burunroq bilgan bo'lsa, ma oltindan, dollardan qo'yilib ketgan qarindoshlarimiz amaliyotda million puli de 10 million ko'p ketgan bo'ladi-ku. Lekin o'sha vaqtda xalqimiz bilolmay qolgan endi-ku, boylarimiz bilolmay qolgan. Demak, bu mundaq yaxshi narsa uzun mezgilda. Masalan, men yana ko'rsatay, Mao Saljuk Mao Sahiya şirketiniki payçeki bu. Ben kösteyim o payçekini. Mesela ma payçek neçe yılın aldı da emez. Bir kançı yılın aldılar 1 liralık 2 liralık payçek mesela. Bana. Hazır 9'a 2 çıktı mesela. Bu şirket ne için çıktı diye vakitte elbette sebep buldu bu çıkışınki. Ben yeni göstereyim. Bu şirket pul tepatıda karandışım. Karan 2016 yılı 8 milyar tapkan bolsa, 2017 yılı 10 milyar, ma 2019 yılı 17 milyar pul taptı degan gap. Nima uchun paychakning bahsi o'sdi degan vaqtda, bu shunda pul topganligi uchun o'sdi. Bekan qilamiz qolmaydi u. Şu şirket pul topgan vaqtida paychak o'sdi, şu şirket ziyon tortgan vaqtida paychak tushdi. Albatta. U qonuniyatda. Misalanga ma logo yozilib. Ma bir software yani yumshoq detal shirkati ma paychak qaran qilindishim. Bu şirket lekin bu misalanga 2012 yillarda 3 liralık pay çekkendik, 4 liralık pay çekkendik. Ya bu mesela 2004'lerde 1 liralık pay çekkendik. Hazır 84 lira qilindishim. Mesela ben ötken yılı bununla 37-39 bir kirgen. Lekin mama aldırıp setip kalıp ben o 40 neçede sattım ya çıkanda. Lekin hazır 84 liraga çıktı bu qilindishim. Sırf yaptım. Şu paychekninki şu pulu qarab turib, ularning sağan desmesini bilemsiz? Albatta. Albatta. Men ma şirket nima uchun bo'ldi degan vaqtda pul topdi. Misalanga 2016 yil 190 milyon pul topgan bo'lsa, 2019 yil 422 milyon pul topdi degan gap. Yo'q. Endi bu milyon deganni eg'izimizda aytamiz, endi jiq pul endi qolgan. Endi demak, mushundaq shirkatlar bor. Mening tavsiya qilganlarim asos jihatdan, misalanga ma'u Alkim degan bir shirkat bor. Alkim degan shirkatni bir ko'z qo'yay. Ammo Alkim degan shirkat misalanga bu 70 çıkan payçekte bu payçılık hazırçı. Mesela 2 liralık payçek, 3 liralık payçek ya bu 5 liralık payçek 70 çıkan. 70 çıkıp bu ne hazır 5 bir payçekte 5 payçılık. Hazır o 13 14 çıkıp 3'te hazır. Demek muşunda ölüyen payçek. Hem payçekte gider. Demek endi buni xalqimiz ayni vaqtda bilamay qolgan. Voy paychak desa, ziyon bo'lib ketadigan narsa deblam xalqning qallasida av kirib qolgancha endi. Shunaqasi ani tozalab chiqarmoq bek tasga. Dedim o, shu men qarindoshlarim bilan urushib ketdim hatta. Nimanda ishlanmaysizlar menga. Endi hozir doktor sening deganing ishlab deydi hozirchi. Bo'ldi sen nega qo'ymaysan qo'ydim. Chunki 137 ming lira pul bilan 190 mingdan oshgandan albatta xo'sh bo'ladi. Endi bu xalqimizga hozir eng muhim bo'layotgan narsa islomdimi? Islomning 5 maqsadlarining biri bo'lgan eng muhim bo'lgan o'zimizning
mal mülkünü qoğdaş hamda. Bu mal mülk bo'lganligi uchun buningda cho'qim nima qilishimiz kerak. Shu demak hamda mushundaq qiladi Muallim, şirketler hamda muhim demoqchi bo'l qaralish. yani ko'rsatadigan yeringiz bo'lmasa, shu nimani esliga kelib Shunday qilaylik. bo'ladi. Yani suratni. Men nima qilay hozir? Endi chiqdi. Bo'ldimi? Keldimi? Keldi. Demek endi mushundaq bir nima bu? Bu ilm. Men baydan dedim-ku sizga bu bir ilm. Bu çok normal ko'zni yumib atadigan qimor emas qarindishim. Bunga ya qimor o'xshamaydi. Buni biz mablag' solamiz. Pul nimaga şirketler pul qatib qo'yamiz hisobda. Bu şirketler pul qatib qo'ygandan keyin biz bu şirketler tang yuksalsa biz tang pul topamiz degan gap bor. Shunday. Unda bo'lganda dunyoning har qaysi joylarida bu savdoga, bu mablag' silishga qiziqadiganlar shu davlatningki brokerga kirib, shu yerdan islomiy paychaklarni tanlab, bo'lsa siz bilan bir aloqalashib, bilib, bir ishlarni biroz o'rganib, bunga kirsa bo'ladi deb javob bersangiz bo'ladimi? Bo'ladi. Endi faqat qildigan tarafini so'zlab beringki, zihnni bilib qolsin yani. Foydasini so'zladik inshaalloh. Zihnni. Yo'q, endi buningda men baydan deb aytdim. Buningda qat'iy ziyon chiqmaydi desa bu yolg'onchilik bo'ladi, kazzoblik bo'ladi. Hatto ayolim deb uning ichi pushuvchi agar birlamadam ziyon tortib qolsa Facebook so'roq qilib pullar diqqat qilsangiz bo'ladi. Bekilqi cho'ng ish qilyapsiz, Alloh rozi bo'lsin, lekin ziyon tortib qolsa tillaydi haq deydi. Söz aldım 800 adamdan tillamaydiganqa. Qasam qildirmoqsizdan demak chiqmaydi degili bo'lmaydi, lekin tillaganlar rizqning nima ekanligiga, Allohning bergan barakatning nima ekanligiga ishonmaganlar hamda. Kufrlik qilganlar desak bo'ladi hamda. Agar nima qilib, lekin hamda men bayda deb aytgan vaqtda, lekin mundaqchi o'zi bilib olmay men tavsiya qilganlarni aslam Alloh xolisa qazindi inshaalloh. Shuni qisqartsam esam bo'ladi. Lekin ham bu ziyon chiqmaydi degan gap misolanga cho'qim mustahkam men baydan dedim. Yandisam yana shu. Qo'y ko'zim yumiblam tavsiya qilmayman qarindishim. Ajalli qarindishim. Shunashqa buningda cho'qim tavsiya qilingan yaxshi paychaklar elinishi kerak. Lekin hamda buningda ziyon chiqib qolgan vaqtda tillab chidamaslik qilsa, u insonning o'zining ishi, o'zining xarakteri hamda qasamni buzgan bo'ladi-da, ham sizga qasam qilib men tillamayman deb qasam qildirib olgansiz endi. Endi qalimda chaqchaq qilishyapsiz, lekin endi buningda baydan deb aytdik, lekin yaxshi paychak ilingan taqdirda, masalan, shirkat qanday qilamiz degan vaqtda osh paychakni yana olamiz. Nima uchun? Osh shirkatniki yaxshi ekanligini bilganligimiz uchun. Misolanga Goodyear deb bir shirkat bor, Turkiyaniki, chop ishlab chiqargan. Vallarni elinglar dedim. 450lardan elinglar dedim. Oldi, setvetdi. Hozir 6 nechkat ko'paygan. 6 chiqdi teras. Tunning 6 chiqdi. Demak, hamda tavsiya qilingan paychaklar elinsalam Alloh xolisa cho'ng ish yo'q deb qarayman hamda. Ya'ni vaqtimizdan oxiriga kelyapti. Masalan, oddiylashtirib aytganda, Gollandiyadan yoki Norvegiya, Shvetsiyadan bir Uyg'ur qarindishimiz shu davlatda turib, o'zining bank kartasini ishlatib, o'zining brokerini setib olib, sizning maslahatchiligingiz bilan shu yerda tijorat boshlab ketsa bo'ladi. Ya'ni asli bu savolning maqsadi mana bu. Ya'ni Turkiyadagi ko'proq paychaklar Turkiyadek o'xshaydi herhalde. Mening his qilganimda boshqa islomiy davlatlarga jiq. Turkiyadagi paychakni ilish berish savdosi qila olamdi boshqa Yevropadagi qarindishimiz. Turkiyadan turibmi? Turkiyaning paychaklari nima? Yevropada turib. Test. Mishadan bir hisob ochilishi kerak uchu. Chunki men bayda aytgan vaqtda bir hisob bo'lmasa, shu yerda yatırım hisobi yoki bo'lmasa shu broker hisobi bo'lmasa, buni asos jihatdan og'il bo'lmaydi. Bu aniq bo'lishi kerak. Shunga cho'qim mushu Turkiyanikini elish uchun Turkiyaniki mushu nima bo'lishi kerak yoki bo'lmasa turayotgan davlatlaringlarda bu
xalqarалық brokerlar var. Aşı xalqarалық brokerlarni izlab tepish kerak endi. Aşı xalqarалық brokerlarni izlab tepib, aşağıda hesap açtırsa, aşağıda turibmi, ma'lum Türkiye'nin payçaklarını setib olib bo'ladi. Uni internet orqali Ya onu çokum internet orqali bu halqi aldatqilan bu endi çokum mundaqçı tecelli qilindi. Bu bir nimdaymiz puxta bo'lgan. Ya'ni xalqlarning halqi nimdaymiz regulation deymiz, ya'ni bunun çokum bir muntazam tüzüm tüzülgen bir supa endi bu. Onda hamma kirib qila oladigan bir ya emas endi. Masalan, paychaklarniki bazılarını mesela deymiz monopol qilish, bu qilish deganlar asos jihatdan hamda yasoq bo'lgan bir holatda, ya'ni cheklangan bir holatda bo'ladi uchun. Shunashqa endi bu bo'lgan bir muntazam bir endi nima deymiz? Bu alqa paychak nimasi? Paychak bozori amaliyotda muntazam bo'lgan, muntazam prinsiplar bo'lgan, muntazam bir bozor amaliyot uchun. Shunashqa uni alqa internet bilan yechib oldigan u narsa emas. Çokum sizden kimlikiniz kerak bo'ldi, kim ekanligingiz kerak bo'ldi. Onun ustiga sizniki hesabingiz merkezi CDS sistemida deydi. Shu CDS sistemida saqlanadi sizning bir nomeringiz. Sizning masalan siz paychak hissetib olgandan keyin 3 kundan keyin ma paychak doktor Burxonga tava yoki bo'lmasa tajalliga tava deb ma paychaklarniki aşağıda merkez sistemida bizning ownership, ya'ni bizning ig'dorchilik huquqimiz asıl payçaklarda buludu adet için. Şunlaşka endi bunu çokum aşı nurgul qarindoshlar deydi, bilamliq tapamıdıq deb. Aş investment şirketler var yoki bo'lmasa shu hepimiz bilimiz endi qaysi davlatda pul moliya bozorlari nerede misalan. Mesela Londonda nerede onu bilimiz, New York'da nerede onu bilimiz. Çokum aşı mablag' şirketlerge borsa, onu ayadikilarni xo'sh bo'ladi, bizning xaridorimiz jihli dedi. Chunki ularni komisyoneli pul topadi emasmi? Shunashqa uni aşında izleniş kerak hem de yerlerdim. Rahmet. Allah razı olsun. Rahmet. Bundan da aziz qarindoshlar, anlayıqada eğer bunu münasebetlik sualını bol sorsanlı buldu. Ma qarindoshimiz Türkiye'de bo'lmagan adamda Türkiye'nin paychakli mablag' salolarında bütün hazır doktor bununla cevap verdi. Bundan bir qarindoshimiz sizga o'xshagandek shogirdlarni yetishtirib qo'ygan bo'lsin debdi. Inshaalloh shogirdlarim yetishayotgandi deb o'ylayman. Elhamdülillah. Hani 8 adamın içinden bir 50 kişi çıkı dep qarayman Allah halsa. İzni atkan qarindoshlar bor. Endi ma o bir virus yoksa, bir astılsa, bir yig'ib, bir konferans deb bir narsa qilib, cho'qim ma achchig'imni rasma 3 kun bilan rast tavsiya qilmayman. Atin boshlab shu Telegramni o'chiryapti. Rast o'chiryapman. Ma 800 adam ishqmini namusiz qo'ydi. 3 kun men bularga bir tavsiya qilmay boqay. Qanaq qildi ekan. Shuningki bir kunini mayli olay, chunki mavo biroz nima to'rning surati qanday bo'ldi bilmadim. Ishqalarning to'g'ri kelishmay. Bugungi suhbatimizning ovozi yaxshi, surat biroz qetib chiqdi. Shuni bir kunni kechirib etsangiz, mening o'zimning texnik xatoligida bu. Bugün bazı yerlerde azraq nim qilib oldi. Çaqchaqmi qilishgan bo'ldik, endi shu oldimizdagi kunlar yaxshi bo'lsa, yig'in etib, ballag'im tushundirib, masalan, dars berib degandek bir 3-4 qitim dars qilib, qilsak Alloh xolisa yaxshi bo'ladi deb qarayman. Ammo taqab qo'ysangiz bo'ladi deymi, chunki 2 kun armasa uning texmi yaxshi ko'ngil berib, bu qitim suhbatga chiqsangiz uningki natijasini vaqt olamiz. Taqab qo'ymasangiz, yani bu qitim yana o'xshash chiqsaqmi bo'ldi ekan, qilsaqmi bo'ldi. Yo'q, hamma odamda inson bo'lgan ekanmiz, ko'ngil bo'ladi-ku. Har bir insonda ko'ngil degan bir narsa bor. Masalanga o'zlari biladi, men soat 10 dan 6 gacha o'zlari biladi, hamma qolganini bu yerda deyish ketmaydi. Hamma unchalik qurbonlik men bu yerga chiqsa ularni bir nim qilmaydi, yani bilim oladi, o'rgindi, texnik bilgan narsa, tushungan narsa jiq bo'lib deb qarayman hamda. Qolganini lekin ko'nglimga keldi, kelishni keldi rasmiy vaqtda. Ama qolganini nim qilamiz, lekin men Alloh xolisa shu nimada shu virus degan vaqtda bir qirg'inlik bonni muntazam nim qilib
mush paycheklarda bir nima qilib qo'ygan bir niyetim bor inshaalloh. İnşallah. Allah razı olsun. Bunu degan ait yaxshi bir pul topadigan yo'lninki dersini so'zlab bergan bo'ldingiz. Shaxsan qanday bir Uyg'ur qarindoshimiz pul topmoqchi bo'lsa, albatta biz musulmon bo'lganligimiz uchun shu islomiy paycheklarni tavsiya qilib shunga nima qilib kelyapsiz. Buni bir başlasa 5-10 liradan bo'lsin payda olsa har bir Uyg'ur. Har qanday bir Uyg'urning yanchiqqa pul kirsa, bütün Uyg'urning yanchiqqa pul kirgandek bo'ldi ekan. Shundaqa. Bu yillik tajriba bilan isbotlangan narsa. Shundaqa. Hech bo'lmaganda puli bor Uyg'ur xalqning pulini ila olmaydi ekan. Shundoq qiladi. Xalqqa ehtiyoj olmaydi ekan. Xalqqa beramiz-mi? Xalqqa ehtiyoj olmaydi ekanda. Bu bek yaxshi avval ekan. Uning uchun bizningki Uyg'ur millatining davlatini qurishimiz, ya'ni qaytarib olishimizdan qursaqni qaytarib olsak, nima qilsakmi mustaqillik erishishimizningki ikki cho'ng ochqushlardan birisi jon bilan mol. Bu ikkisi yo'q hozir. Ya'ni bir milliy armiyamiz yoki bir pul ishlab chiqaradigan sanoatimiz yo'q. Avvalda biz ochqushni tashlab qo'yib, kasalning doğrusini tashlab qo'yib, boshqa doğruni yeyatimiz-ku biz. Buni deyatimiz endi. Endi buningda ya qimar shakli yo'q buniki, ospilg'ich avag'ilmaydi. Yoki bo'lmasa yo'q pulg'imi og'ilmaydi degandek, pul bo'lsa ola olamiz, pul yo'q bo'lsa ola olmaymiz endi. Ham burun qarindoshlarimizning dollar, oltinda jiq qo'yib ketishining sababimi birinchisi shu o'zida yo'q bo'lgan pulga jiq olish yoki oz pulga jiq olish masabdan jiq vayronib ketdi. Agar shunday qilib qo'ygan bo'lsa, men degandek hamda bo'ladi. Lekin hamda xalqimizning qolishimiz yana bu mavhum bir narsa endi. Lekin buni tushunib bilgandan keyin bizning pulimizning shirkatlarga borganligini bilgandan keyin buning bir ilm ekanligi, buning bir mablag' solishdan bir tur ekanligi bilgan vaqtda undan keyin ishlar yaxshi bo'ldi deb qarayman. Ham qolgan hamda savol bo'lsa savol olamdik. Savol bo'lmasa hamda savoling bo'lsa so'rasanglar bo'ladi. 1 minut vaqtni keyinga surayli. Chunki mush gapni degandan keyin biroz vaqt farqi bo'lib qoladi anglovchilar bilan. Savolinglarni so'rasanglar bo'ladi. Agar savolinglar bo'lmasa, misha taqaymiz. Abay deb o'tib ketgandek inshaalloh kelgusi zamonlarda men bu texnikani yana bir o'ngshab bu do'qitimda texnik yaxshi bir programma qilishga tirishman. Alloh xolisa, chunki mushta programma qilib turganda texnik bu zo'r qo'shin texnik cho'ng bo'ladi deb o'ylayman muallim. İnşallah xalqimizga 1 lira pul tep hozir bizga shu arvoz gapni qildiganlar kerak emas, bizga shu amaliy mayli siyosiy xizmat olsun, mayli ijtimoiy shundaq xizmat olsun. Bu iqtisodiy xizmat degan siyosiy ijtimoiy xizmatning ustida turdigandek xizmatkenchi bu. Buning uchun butun millatninki buni o'tgan bir zavod ichilibdi deb hammalar xo'sh bo'ldik. Hozir shuning o'zimni cho'ng bir zavod ichibsiz hisobda. 800 işçisi var zavod. İnşallah bu bir terakki kılıp 8000 işçilik bir zavod aylansa, 1 milyon pul, 10 milyon aylansa, hem eylenge devlet kuruşunun asasını saldırgan, asas iki açıkçının birini kolu qalgan bolumuz dep oylayman. Şuna Allah xalisa sizge köp rahmet yetime. Texmi ümitlik bolup, elbette emmeyle bazı daştak nim bolup qalamiz. Destek ihtiyacımız oldu, kollaşka ihtiyacımız oldu. Bolat bu çeteldik Uygurlar. Bütün neslimizin arılayotgan muştaq ahvalda bir-birimizni bek qo'llayli, Burhan muallimni qo'llayli, bir-birimizni qo'llayli, teşviqatimizni qo'llayli. Hammayla bir-birimizni qo'llayli inshaalloh. Qo'llash bo'lgan kundan tortib bizda bir kuch paydo bo'ladi. Hozirgacha inshaalloh qarindoshlarimiz herhalde savollarini tugab uyga bo'lgan o'xshaydi. Hammayla jiddiy paychekini ilib balkim ish boshlab ketadi deb o'ylayman. Mishada oyoqlashtirsak bo'ladi. Masalan 500 odam kuniga oz bo'lganda 200 farovni topsak deb ba'zi o'z ko'z qarashlarini o'tirib qo'yayotgan qarindoshlar bor ekan. Mishada oyoqlashtiramdik muallim agar ketib qo'ydigan bo'lsa, ya'ni paychek savdosida maoshni qilmasak bo'lmaydi, diqqat qilishimiz kerak degan masalada ketib qo'ydigan so'zlar bo'lsa olaman, uni degan programmani. Ya endi baytın deb aytdik. Endi bir musulmon bo'lish sifatimiz bilan buningga cho'qim foydasini va ziyinni ko'zgan asosda kirdik deb qilish kerak. Lekin men bayt aytgan vaqtda Alloh bizga aql berdi, aqlni ishlatishga buyurdi.
Şuna akıl arqılıq mesela ziyan bulup ketmeydiğen ya ki bu mesela çıkıp ketmeydiğen parçalardan ağırlıqdaki bir akıl verdi. Şuna akıl bilen yaxşı parçalarını asaqlam, bunun da veyran bulup ketmeydiğen cıq sorulduğun suallarının biri bütünlüğü yoqab ketemdi tapqan bol deydiğen bir sual mabayetini unutqaptı ben bunu. Bu bunda ahval mümkün emas. Çoxum eğer biz ağam parçalar veyran olup ketse bir devlet veyran olup ketedi. Şunaşqa çoxum biz asas ve muntazam şirketlerin asaqlam veyran olup ketediğen, pul yoqab ketediğen işler bulmaydı. Lekin bir Müslüman bu sütümüz bilen çoxum rızıqның Allah'dan ekanligi, fayda ve ziyanның Allah'dan ekanligi iman etip, andakin kirsek, aydın degenim şu. Bunun da niyet neme edepçi. Şunaşqa bunun da berketi buludu. Lekin faydalanıp gözlep kirip, ziyan çıkıp kalsa, onun da vaysak, bunun da İslam'daki prensiplerim doğru gelmeydi, İslam ahlakım doğru gelmeydi, insanlık ahlakım doğru gelmeydi degendek. Şunaşqa hem de bunun kirgen adam çoxum eğer ben dikkat ettim bu gapni, saqlı saqlam ziyan yok hem de çok. Benim deydiğim şunçalik, lekin hem de kanaldayız. Qarşıma ürkün çıktı qarşılaydiğandan birisi mi? Çıkıp azırak Facebook'ta azırak sazay qilgan oldu. Lekin çok nem qilib ketmedim. Çünkü hem de çıkıdı unchalik adamçı. Siz degandek. Ama qag'in ne? Shunchalik butun eng muhim şirket bütünlüğü veyran bolup ketken takdirde pay chekning sağan mablag' veyran boladimi bu mishada? Oyog'idagi sualni so'rayki. Unda endi men dedim, unda ahval bo'lgan şirketler kirmayamiz deb. Lekin bu qolgan taqdirdimi? Aş şirketdeki bo'lgan bütün mülk setilib, qanchalik qolib qolgan bo'lsa, bölüştirib turdi mablag' sağanlarga. Şunaşqa masalan Türk Hava Yolları deyli misalanga. Hem unda Xudoyim saqlasin, misal davatimiz go. Agar vayron bo'ldi deyli, onun bütün aeroplanlar setilib, anaki puli bizga az olsun bölüştirib berildi endi. Qatqan payimizga asosan. Shundaq narsa bu. Misalanga bir energiya şirketi va deyli yoki bo'lmasa bir temir po'lat zavodi va deyli. Agar vayron bo'lgan taqdirda ashtaning bütün mol mulk setilib, bizga shu sağan paydamiz bo'yicha taqsimlab berildi. Rahmat. Allah razı olsun. Rahmet özlerge yaxşı aram asıl deyme doktor. İnşallah kelgusi zamanlarda yana bu cihette düşenmege yerlerimiz olup qalsa yana bir nim qilayli. Ders qilayli. Her zaman milletni bu cihette yeteklep. Men şahsen bugungacha milletga amaliy pul tepish yo'lini ko'rsatgan shaxs deb qarayman sizni. Allah razı olsun. Yani emili maaşını kıysan manda pul tapalaysan deb ko'rsatgan ve pul tapqan şahıs deb qarayman. Çünkü men ikkinchisini chiqatmadim, baylarni chiqatdik, nimalarni zavod karxona chiqatdik, ammo adam ishlatganlarni chiqatdik, ammo beliq og'ishni nimani tutib, qamoqni tutib, ko'liga tashlab, beliq tuta olaysiz deb bu şekilde nim qildi, bek oz chiqdi, yo'q deyarli ko'p qoldi. Shu sizga o'xshagan u yerga ko'milib qolgan ixtisosshunoslar bir millet mush pulni tep qolsin deb mush ishni qilsanglar bo'lib deydiganlar bo'lib qolsa, maydonga chiqsa sizga o'xshash fikrlarga kelsa milletni yana bir texnikada, yana bir turda yeteklab mangsa deb o'ylayman doktor. Allah razı olsun. Xizmatingiz o'ng'ishli bo'lsin. Endi ba'zilar deyishi mumkin, vaqtimiz yo'q, ishlab charchab ketdik. Mamat degan mesela bombat o'qib qolib azroq yetib onundan keyin azroq bozor ochildi. Ochilgandan keyin bolalar tavsiya ya elinglar ya jim turinglar deb tavsiya qilaman. Onun ustiga bugun nemishqa yig'in ochildi, fakultetning yig'in ochildi, nimaning yig'in ochildi. Onundan keyin Safako'ga borib burun tanishib qolgan bir turk qarindishimiz bor deb. O bir ko'rishel doktor deb Qarabük'ten alayda ko'rishga kelibdi Qarabük'ten. Türkiye'nin başka bir yeri. Onun bilan ko'rishib qaytib kelib, yana uydagi ishlarni qilib deb, andikin bolalarimga uzoq undan keyin namash mana demak jo'g'im atdigan tur ketgan bo'lsak, mana hozir soat 12 bo'lay debdi. Bizmi aramammoq qarandishimcha. Endi ba'zida qurbonlikning nima ekanligini ya'ni bilish kerak xalqimizcha. Ba'zida debdi o'qishga ketgan emasmi, charchab ketgan emasmi deb.
bizmi inson endi, bizmi odam misolan. Biz bekatchi, bekatlar insonlarmi emas qarindishim. Hatto men mesela uchur sizga chiqish jarayonida muhim bir fakultetdan bir narsa bor. An yezib darhol yezib o'tib, andan keyin ekranga chiqdim. Demak, bizmi bekatchi emas qarindishim. Endi bizda qurbonlikning nima ekanligini xalqimiz bilib bo'ranmidi-chi. Masalan, ayma 7-oyning 5-kuni mayat azroq bir bayonot e'lon qilish bergan bo'ldi ma'rifat tashkilotiniki boshchiligida. Ashunga borgan odammi 200 ga bormaydi-chi. 200 ga bormaydi. Endi bu millatni qanday qutqizamiz, qanday qilamiz? Ilqi nima deymiz ish qilib? To'g'ri. Tembel, turch tembel deb qo'yamdik. Ham bu millat ham bu qurbonlik berish degan gap. Cho'qim endi aldirash desa mendan aldirash adam yo'qdi deb qarayman. Meningmi sizga degandek tadqiqotim bo'ladi, darsim bo'ladi, millatnikinimiz bo'ladi, bu paykatning ishi bo'ladi, oilaning ishi bo'ladi qarindishim. Hammamiz amaliyotda eng aldirash adam desa meni desa bo'ldi. Eng aldirash desa. Endi bu qilib uningga qilib men rost desam, hozir maydan tushib bilan Telegramni yuvatyapman. Rasmiy ko'nglimdagi gapchi. Buning bedelini to'lash kerak bu bolalarchi. Telegramni yutib, bir qancha kun yutdim, ammo keyin yana nima qilaman chunki bolalar yana ziyon tortib. Yo'q, bedelini to'lash kerak bu bolalarcha aslida. Ham bu qurbonlik berish, bir insonni qurbonlik berish. Ham bu bizga kunduz so'zlamadik-ku. Yılda çıkan boz mesela sizden yılda bir hafta kıldık 2 saat vaqt degan qurbonlik degan nimadir? To'g'ri. Bir mehr muhabbet degan nima? İnsanlık degan nima misolangizchi? Bu ilqi qanadaymiz qarindishim. Qag'ini Allohga qo'ydim. Lekin Allohga qo'ydim. Lekin endi qag'inni yana nima qilamiz so'zlashamiz inshaalloh. Lekin xalqimiz asla qurbonlik millatga deyish kerak muallim. Buni millatga cho'qim deyish kerak. Mushu hozir sizning so'zlaringiz pek muhim gap. Biz anglamasak bo'lmaydigan gaplar. Millat buni tushunish kerak. Bu bir inson bedel to'lab mushunda qilayotgan yerda bir millatningki buningga bir dastiki, buningga bir qo'llashi hech bo'lmaganda ma odam menda da'tutum yerda. Miyaga bir chiqinglar dedi, miyaga qatnashinglar dedi, foydalaninglar dedi. Bushdan bir gapini anglab qo'yadigan bir narsa bo'lishi kerak. Yo'q, biz bu yerga gap-sat qilib chiqmadik-da. Biz gap-sat qilib chiqmadik, g'aybat qilib chiqmadik. Millatni qanday qilib qolsa bir pul masalan ashadagi shuarimizmi bir pul bir sinat bo'lsa xalqimiz o'zi topsin masalan shuarimizchi. Demak endi bu kunlarcha, oylarcha masalan bir vaqtimiz balkim soat mana 12 bo'libdi. Momat degan soat 8-9 turib ketgan bo'lsam, hozirda ko'zimni bir soat yummadim ham desatchi. Ham demakchi uning qurbonlik berishni bilishimiz kerak. Mamiz oy sizga nima qilib sizga tayyorlik qildim aslida nimalarni ko'rib qanday qilamiz deb ularni tushundim degandek. Endi vaqt degan bir angushtar endi buchum. Endi vaqtni qanday qilishni cho'qim bilish kerakda endi. Shunashqa endi qag'inni jihmiga ketdi. Allah razı olsun sizden sizmi ardım, çağırdım demek kıvatsız. Sizin nimangiz kam bo'lsa, siz bir şey gap qilgandan sizni o'zingizning ishini qilib, o'zingizmi masalan pul tepib, oilangizni beqib, bolalaringizni beqib o'ssangiz bo'ladi. Kimning unda qilg'isi yo'q, kimning xotirjam turmush kechirgisi yo'q. Kimning o't bilan o'ynashgisi bor misolanga. Kimning kofirning, Xitoyning tishini tegib, oilasini vayron qilgisi bor misolanga. Hech kimning yo'q. Hech kimning yo'q. Shunday. Men yetim bola emas. Mening ota-onam bor, mening qarindoshlarim bor. Sizmi yetim bola emas, sizning ota-onangiz bor, sizning qarindoshlaringiz bor. Ma'rif tashkilotining 5-dagilarning yetim bola emas, ularning ota-onalari bor, ularning qarindoshlari bor. Uyg'ur tashkilotlarining ota-onasi, ular yetim bola emas, ularning ota-onasi bor misollar. Lekin qurbonlik berish degan bir narsa bor ekan-chi. Shunday to'g'ri deysiz. Men endi bu yerda butun qarindoshlarga hamma gapni deb yurgilmaydi. Hozir masalan bizning programmamizni qarindoshlar ko'raydi. Men hozir mana bu kostyumni kiyib chiqdim, galstukni taqab. Hozir mening mana bu yerdagi 3,5 yoshli qizim bedel to'ladi sirtda hozirchi. Men soat 8:30 dan 10:20gacha
Nima qilaman dedim, hozir kirib turasiz. 5-10 minut bo'ldi. Taraf turuq yig'inni angladim. 2 soat bolalarni sirt nima qilib turinglar dedim. 2 cho'ngi, 2 kichkini ilib sirtda o'ynatqizdi. Chunki ovoz yig'lab yoki nima qilsa ovoz kirgizdi ekanda. Men ishxonamga, uyimga, studiyo uyda bo'lganlik uchun. Hozir qarindoshlar buni tasavvur qilolmasligi mumkin. Ha, bular bu yerda so'zlaydi deydi. Mening bolalarim yomg'irda sirtda talada bu programmani qilib olg'achi masalan endi bu yerda men buni tunji qitimda aytaman, har qitim programma qilsak bolalarimiz ba'zi sirtda nima qildi, ba'zida uxlamay o'sha nima qilib bo'lsa bolani jimjitlashtirib bu programmani qilamiz masalan. Millatga buni deyishning hojati bormi? Hojati yo'q. Ammo ey millat, ko'zinglarni ichinglar, hamma bedel to'lagan insonlarni qo'llanglar. Onun derdini düşününler, bir assalamu alaikum, ahvalını qanday deb so'rab qo'yishni o'rganinglar. Shunda bo'lganda Alloh bizga rahim qiladi vaqtida. Chunki biz bir-birimizni qo'llasak, Alloh bizni qo'llaydi. Bu Qur'onda ochiq oyat va intansurulloha yansurkum. Allohning diniga yordam bersang, Alloh sana yordam beradi. Allohning dini shu inson musulmon. Shu musulmon ummatga yordam berish bilan Allohning yordamini qo'lga keltiradigan gap. Buning uchun qo'llaylik qarindoshlar. Yo'q, biz qo'llash muhtoj emas amaliyotda. Ama xalq qo'llashga muhtoj amaliyotda. Demak, ilqi biz maya chiqib xalqni qo'llayapmiz hisobda. Xalq pul tep qolsin yoki bo'lmasa xalq to'g'ri yo'l topib qolsin. Sizmi masalan nima qilyapsiz? Sizning maqsadingiz amaliyotda millatni boshlash. Bu siz bu orqali so'zlab yoki bir pul tepish emas maqsadingiz. Mening maqsadim bu yerga chiqib pul tepish emas masalanchi. Xalqni yetaklash o'g'anlikin endi buningga astola bir bedel to'lashni bilsgan yoki bo'lmasa astola bir bilimning qadrini, ilmning qadrini qisgan degan umid bo'lib qoldi ekanmiz-ku. Yo'q, buni deyishimki maqsad ba'zi g'ayrat temalar bor. Kirsamda 400 odam kirib olishib oladi-ku. So'qishib, tillishib, bir-birini nima qilib. Ham bunda qilib foydali, masalan, nurg'un foydali narsalar bor. Kirsa, ham qog'inni zo'rlaganday bo'lqamizsin qarindishim. Lekin qog'inni ben uzrab ketdi vaqtmi. Bundaki yani programmalar qilamiz inshaalloh. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Ma Turkiyada misol 12 nesh ketdi. Alloh xolsa yani ko'rishamiz, fikrlashib turamiz. Kelar qatimda to'g'ri yaxshi bo'lgan vaqtda bu shu paychaklarning yaxshi yomonini qanday qaraymiz, yana bir qilamiz inshaalloh. Bo'ladi, rahmat sizga doktor. Xayrli kech, yaxshi orom bilan yaxshi tush ko'ring. Allah razı olsun. İnşallah selamet bulun, balalarınız selamet olsun. Rahmet sizge. Evet, Allah razı olsun. Esselamu aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz qarindoshlar, mishada programmamiz oyoqlashadi. Pul topsak, bütün Uyg'urga foydasi bor. Siyosiy faoliyatlarimiz kuchlanadi, da'vo ko'rishimiz kuchlanadi. Buning uchun